الحمد لله الذي من على المؤمنين بشيء الاولين والاخرين فاخرج به الناس من الظلمات الى نور الحق المبين وازاح به عن مصائبنا ظلمه الغوايا واكمل لنا الدين ورضي لنا ربنا الاسلام دينا وشرعه ومنهاجا وصلى الله على سيدنا محمد عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه أرسله الله رحمة للعالمين وقدوة للعاملين ومحجة للسالكين وحجة على العباد أجمعين صلاة الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, мухтарам устозлар, азиз меҳмонлар. Ислам Усматтали, Ирон нашр нашриёт матбаъаси ижодии жамоасининг таклифига жавобан, ушбу илм маърифат дарлоҳига қадам ранҷида қилганингиз учун барчангизга ташаккур айтамиз. Хуш келибсиз қадамларингизга, ассалом. Расулуллоҳ буюк мураббий деб номланган ушбу анҷуманимизни очиб деб эълон қиламиз ва одатга кўра анҷуманни Қуръон тиловати билан бошлаймиз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا
إِنَّا أَرْسَلْنَاكَ شَاهِدًا وَمُبَشِّرًا وَنَذِيرًا وَدَاعِيًا إِلَى اللَّهِ بِإِذْنِهِ وَسِرَاجًا مُنِيرًا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله پروردگارا اوقلغان آیات شریفلردن حاصل بولغان ثواب‌لردن اولا پیغمبرمز محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم روح پاکلرگا اهل عیال اصحاب کراملرنی دینین یولیده خدمت قلیب اوتگان برشا عالم و علمالار دیارمزدن اوتگان قاری و قره عالم و علمالار مانا شو معرفت مرکزین اساسچیسی بولغان برادرمز شیخ حضرتلرین روحلرینی بهرمند ایلب برشالرینی غریق رحمت شایسته جنت آخرتلرینی آباد جنتدگی مقاملرینی یوقاری بولیش وقتینی نصیب قیلغیسن. Qolganlarimizga tinchlik, ofiyatlik, umr, payg'ambarimizning sunnatiga amal qilib, payg'ambarimizning shafoatiga musharraf bo'ladigan saodatli bandalaringdan bo'lishni nasib qilgaysan. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatik. Alloh taolo o'zining risolatini insonlarga yetkazish, ularga hujjatni qoyim qilish, haq yo'lni ko'rsatib, botil yo'llardan ogohlantirish uchun o'z bandalari ichidan eng oliy nasablarini, zukko va donolarini, pok va saxovatlilarini tanlab oldi. Zotan Allohu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Alloh payg'ambarlikni kimga berishini o'zi biladi. Payg'ambarlar odamlarni yolg'iz Allohga ibodat qilish, u zotga shirk keltirmaslik, bandalarga yaxshilik qilish, yerni obod qilish va unda Allohning hukmini yuritish, odamlar o'rtasida adolatni qoyim qilishga buyurdilar. Alloh subhanahu va taolo rasul va nabiylar silsilasini Muhammad sallallohu alayhi va sallam ila yakunlashni iroda qildi. Uzat Qur'onda ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum valakin rasulallohi va xotaman nabiyin. Muhammad sizlardan biron kishining otasi emas, lekin Allohning rasuli va nabiylarning so'ngisidir deya marhamat qilgan. Uzot sallallohu alayhi va sallam esa o'z payg'ambarliklarini payg'ambarlik binosining so'nggi g'ishti deya vasflaganlar. Darhaqiqat Muhammad ibn Abdulloh ibn Abdul Muttalib al-Hoshimiy al-Qurashiy sallallohu alayhi va sallam hakim va alim zot, Alloh taoloning insoniyatga buyuk in'omi, fazli va marhamatidir. Rasulullohga bo'lgan e'tibor, uzotni yaxshi ko'rish, uzotga itoat qilish, ulug'lash, uzotning yo'llaridan yurish, sunnatlarini mahkam tutish iymonning bir bo'lagidir. Alloh taolo uzotga bergan din, islom dini, insonlarning irqi, millati, qabilasidan va tilidan qat'i nazar barcha uchun umumiydir. Insoniyat Rasulullohdan yaxshiroq, ulug'roq biron murabbiy ko'rmadi. Tarix ham uzotning siyrat va hayot yo'llarini saqlab, bizgacha yetkazganidek biron murabbiyning hayot yo'lini bu qadar mukammallik ila yetkazmadi. Bu fikrni do'stdan oldin dushman ham tan oladi. Bir yahudiy nabiy sallallohu alayhi va sallamning hayot yo'llari ummatni qay darajada go'zal tarbiya qilganlaridan hayratlanib, Umar roziyallohu anhu ga qarab,
Payg'ambaringiz sizga hamma narsani o'rgatdi-ya, hatto hojatni qanday ravo qilishni hamma degan. Nimaiki yaxshilik bo'lsa, Nabiy sallallohu alayhi va sallam ummatga uni ko'rsatib berdilar. Nimaiki yomonlik bo'lsa, undan albatta ogohlantirdilar. Ma'lumki, Uzot sallallohu alayhi va sallamning siyratlari, hayot yo'llarini o'qib o'rganish qalblar uchun xotirjamlik, iymon uchun go'zal ozuqa, ko'ngil uchun shod xurramlik baxsh etadi. Chunki bu Allohning dinidir. Bandani Allohga muqarrab qiladigan solih amaldir. Uzotning hayotlari xayr saxovat, g'ayrat shijoat, sabr matonatning, fidoilikning, Allohga bandalik qilishning, Uzotning diniga chaqirishning eng go'zal namunasidir. Siyratni o'rganish ana shunday muhim vazifa. Ayniqsa bugungi sharoitda yosh avlod tarbiyasi eng dolzarb masalaga aylangan bugungi kunda siyratni o'rganish har qachongidan ham muhim ahamiyat kasb etadi. Shu munosabat bilan davraga Ismoil Muhammad Sodiq domlani taklif qilib, bu kishidan siyratning yoshlar tarbiyasidagi o'rni degan mavzudagi ma'ruzani tinglasak, marhamat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala khayri khalqihi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Olamlarga rahmat va insoniyat uchun go'zal o'rnak qilib rasul yuborgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Olamlarga rahmat bo'lgan, bashariyat uchun eng oliy o'rnak bo'lgan zot sevikli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga durud va salovatlarimiz bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram ustozlar, aziz mehmonlar, bu dunyoda hidoyatchimiz, u dunyoda shafoatchimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning tavallud oylari Rabiul Avval oyi munosabati bilan o'tkazilayotgan ushbu anjumanimizga xush kelibsiz. Alloh taolo qadamlaringizga hasanotlar yozsin. Ustozimiz, padari buzrukvorimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayh ulug' olimlarimizning go'zal an'analari an'anasi sifatida har yilgi Rabiul Avval oyini alohida e'tibor bilan kutib olar edilar. Bu oyga bag'ishlangan ilmiy ma'rifiy tadbirlarni tashkil qilardilar. Shu tariqa bu oy nabiyimizning siyratlarini o'rganish mavsumi bo'lar edi. Shayx hazratlari har yili bu muborak oyga alohida tayyorgarlik ko'rardilar. Xalqimizga yangi asarlar taqdim qilardilar. Turli tadbirlar, tanlovlar o'tkazardilar. Bundan maqsad qalbimizda Rasulullohga muhabbat uyg'otish, siyratni o'rgatish bo'lar edi. Biz ham ustozimizning yo'llaridan borib bu an'anani baholi qudrat davom ettiryapmiz. Bugungi siyrat marosimi ana shunday go'zal an'ananing bayramona shukuhida tashkil qilindi. Bu yilgi Rabiul Avval oyi uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam buyuk murabbiy degan shiorni tanladik. Maqsadimiz payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning siyratlaridagi aynan shu mavzuga ko'proq urg'u berish, u zotning murabbiylik sifatlarini chuqurroq o'rganib, to'laroq amal qilishdan iboratdir. Alloh taologa shukrlar bo'lsin, bugungi kunda yurtimizda ko'plab ijobiy o'zgarishlar yuz bermoqda. Xususan, diniy va ma'rifiy ma'naviy sohalarda ko'zni quvontiradigan xayrli ishlar boshlanyapti. Davlatimiz Imom Buxoriy, Imom Termiziy, Burhoniddin Marg'iloniy kabi buyuk ajdodlarga munosib barkamol avlodni tarbiyalash g'oyasini ilgari surmoqda. Qur'on, hadis, aqoid, fiqh ilmiy markazlarini ochib, yaxshi niyat bilan bu azizlarimizning nomi bilan nomlamoqda. Alloh taolo ko'zlagan barcha yaxshi niyatlarga muvaffaq qilsin. Biz ham ana shu xayrli ishga hissa qo'shish maqsadida payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning farzand tarbiyasi borasidagi o'rnaklarini yoritib, siyratni o'rganishning bu boradagi ahamiyatiga e'tibor qaratmoqchimiz. Zotan biz hamisha faxr bilan tilga oladigan, butun dunyo tan beradigan, asarlari ko'zlarimizga to'tiyo bo'ladigan allomalarimizning barchasi
Bunday buyuk darajotlarga aynan shu ma'naviy omil asosida siyratni o'rganish va unga amal qilish asosida erishganlar. Boshqacha qilib aytganda, ular oxir zamon payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallamning hayotlaridan o'rnak olib, u zotga tom ma'noda ergashish natijasida ana o'shandoq yuksak maqomlarga erishganlar. Bu gapda hech qanday mubolag'a yoki taxmin yo'q. Tarixiy voqelik shunday bo'lgan. Bu ulkan va ayni paytda oddiy haqiqatni butun dunyo tan olib e'tirof etgan. Alloh taolo o'z rasulining insoniyat uchun o'rnak ekanligini ta'kidlab, Ahzob surasining 21-oyatida shunday deydi. Estaizu billah laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjulloha wal yawmal akhir wa zakarallaha kathira. Dar haqiqat sizlar uchun Allohdan va oxirat kunidan umidvor bo'lganlar hamda Allohni ko'p zikr qilganlar uchun Allohning rasulida go'zal o'rnak bordir. Oyatda avval sizlar uchun deyilganda butun insoniyat nazarda tutilgan. Allohdan va oxirat kunidan umidvor bo'lganlar hamda Allohni ko'p zikr qilganlar deb ta'kid bilan esa Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan o'rnak oladiganlar sifatlanmoqda. Dar haqiqat Rasululloh sallallohu alayhi va sallam butun insoniyat uchun, xususan mo'min musulmonlar uchun eng oliy o'rnak edilar. Ammo u zotga butun umr davomida mukammal o'rnak olish uchun bu tuyg'u insonda yoshlikdan, uning ongi endi shakllanayotgan paytdan singdirilishi kerak. Shuning uchun farzand tarbiyasida siyratni o'rganish ulkan ahamiyat kasb qiladi. Rasulimiz alayhissalom solih farzand, barkamol avlod tarbiyalashning eng muhim omillarini o'zlarining hayotiy, shaxsiy namunalarida ko'rsatib berganlar. Farzand tarbiyasida siyratni o'rganishning eng asosiy nuqtasi mana shudir. Jumladan O'zot sallallohu alayhi va sallam solih barkamol farzand tarbiyalamoqchi bo'lgan odam avvalo unga munosib ona, munosib ota tanlash kerakligini aytganlar. Kuyovlarga dindorini ol, baraka topkur deganlar. Qizlarning otalariga esa qizingizni dini va xulqi sizni rozi qilgan odamga bering deb tavsiya qilganlar. Munosib jufti halol topgach, Allohdan solih farzand so'rab, uni shaytonning sharidan saqlashni so'rab duo qilishni buyurganlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam xotamul anbiyo edilar. U zot keltirgan din samoviy dinlarning so'nggisi va mukammali edi. Shu bois u zotning hayotlari boshqa anbiyolardan farqli ravishda har jihatdan to'kis va tugal bo'ldi. Ba'zi payg'ambar alayhissalomlar oila qurmagan, farzand ko'rmagan edi. Shuning uchun ularning hayoti bu mavzuda namuna bo'la olmaydi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning hayotlari esa bashariyat hayotining barcha nuqtalarini qamrab olgan edi. Jumladan u zot oila qurganlar, farzand ko'rganlar, ularni tarbiyalaganlar, qiz uzatganlar, nabiralarini parvarish qilganlar. Ayniqsa u zotning nabiralariga munosabatlari barchaga o'rnakdir. Ana shu ilohiy hikmat tufayli islom ummatiga farzand tug'ilganda yaxshi niyat bilan go'zal ism qo'yish, aqiqa qilish, quloqiga azon aytish, haqqiga duo qilish kabi sunnatlar joriy bo'ldi. Buning barchasini aynan siyratdan o'rganamiz. Bir kuni minbarda nabiralari Hasan ibn Ali radhiyallohu anhumoni tizzalariga o'tkazib, erkalatib yuzidan o'pdilar. Shunda o'tirganlardan biri, "Ey Allohning rasuli, siz ham bolalarni erkalab o'pasizmi? Allohga qasamki, mening 10 farzandim bor, birortasini haligacha o'pmaganman," dedi. Shunda O'zot sallallohu alayhi va sallam, "Qalbingdan Alloh mehru shafqatni sug'urib qo'ygan bo'lsa, men nima qilay? Rahim qilganlarga Rahmon rahim qiladi," dedilar. Imom Buxoriy Ummu Xolid bint Xolid ibn Sa'd radhiyallohu anhodan rivoyat qiladi. Habashiston yurtidan kelganimda yosh qizcha edim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam menga naqsh solingan ko'ylak kiydirdilar.
uning naqshlarini qo'llari bilan silab sana sana ya'ni go'zal go'zal dedilar. Boshqa bir rivoyatda Ummu Xolid shunday qo'shimcha qiladilar. Men nubuvat muhrini o'ynay boshladim. Shunda otam meni qattiq urishib berdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qo'yaver uni dedilar. Keyin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bergan liboslariga ishora qilib eskirtib o'rniga ol, keyin yana eskirtib o'rniga ol, keyin yana eskirtib o'rniga ol dedilar. U zot yosh sahobalarni ham o'z farzandlaridek tarbiyalashda, ularga go'zal muomala qilishda butun ummatga namuna bo'ldilar. Ularning tarbiyasi bevosita Nabiy sallallohu alayhi va sallamning qo'llarida va nazoratlarida bo'ldi. Siratan ana o'sha lavhalarni o'rganish bizga farzand tarbiyasida juda katta bilim beradi. Yosh Abu Umayrga, "Ey Abu Umayr, nima bo'ldi Nug'ayr?" degan so'zlardangina ulamolarimiz 40 dan ortiq hukm olgan ekanlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam farzandlarini nafaqat ruhiy ma'naviy, balki jismoniy barkamolligiga ham alohida e'tibor berganlar. Bir hadisda farzandlaringizga suzishni, minishni va otishni o'rgatinglar deb buyurganlar. Bu ishlarni qo'llab-quvvatlaganlar, boshqalarini ham targ'ib qilganlar. Imom Buxoriy Salama ibn Akva radhiyallohu anhu dan rivoyat qiladi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam kamon otayotgan bir necha aslamliklarning oldidan o'tib qoldilar. Shunda u zot, "Otinglar, Ismoilning avlodlari, chunki otangiz mergan bo'lgan. Otinglar, men Banu fulon bilanman," dedilar. Ikkala guruhdan biri qo'llarini tushirib olishdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, "Sizlarga nima bo'ldi? Otmayapsizlar?" dedilar. Ular, "Siz ular bilan bo'lsangiz, qanday otamiz?" deyishdi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam, "Otinglar, men hammalaringiz bilanman," dedilar. Ana shunday mukammal nabaviy tarbiyaning samarasi o'laroq butun insoniyatga o'rnak bo'ladigan sahobalar avlodi yetishib chiqdi. Sahobalardek barkamol avlodni insoniyat ko'rmagan va ko'rmaydi ham. Ammo ana shu buyuk tarbiya maktabini o'rganish, undan bugungi kunimiz uchun namuna olish har birimizning burchimizdir. Bu dolzarb masala bugungi kunning talabiga aylanib qoldi. Chunki bugungi kunda ba'zi yoshlarimiz dinimizga, millatimizga mutlaqo yod bo'lgan narsalarga ergashyapti. Qadriyatlarimizdan, madaniyatlarimizdan uzoq bo'lgan narsalardan o'rnak olyapti. Axborot tarmoqlari, ommaviy axborot vositalari orqali kirib kelayotgan bu narsalar yoshlarimizning ongini zaharlayapti, fikrini buzyapti. Ularni xudbin, irodasiz, boqimanda, tekinxo'r, dangasa, qo'rqoq, yengiltak qilib qo'yyapti. Bunday fikriy xurujlar ta'sirida nafaqat yosh avlod, hatto kattalar ham dinsiz, aqidasiz bo'lib qoladi. Hayotdan maqsad, ma'no yo'qoladi. Bu narsalar kelajagimizga jiddiy tahdiddir. Shuning uchun farzandlarimizni bu xatarlardan asrash bizning, kattalarning burchimizdir. Bu musibatlarni oldini olishning eng samarali chorasi yoshlarimizga siyratni o'rgatish, ilohiy o'rnakdan namuna olishdir. Zero Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hayotlari kattayu kichkinaga ibratdir. Kattalar o'z zotdan farzand tarbiyasida namuna olsa, bolalar o'z zotga muhabbat bilan ulg'ayadi. O'z zotning bolajonliklari, yoshlarga shafqatlari haqida hikoyalar bilan muhabbatini sayqallaydi. Bu hikoyalar ularni kuchaytiradi. O'z zotga chin ma'noda muhabbat qo'ygan avloddan hech qachon yomonlik chiqmaydi. Bunga shonli tariximiz jonli guvohdir. Shuning uchun bu yilgi Rabiul Avval oyi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam buyuk murabbiy degan shior ostida siyratni o'rganish, farzand tarbiyasida buyuk murabbiydan o'rnak olish niyatida bu anjumanni uyushtirdik. U zotning siyratlarini o'rgansak va o'rgatsak, diniy qadriyatlarimizni, sof aqidamizni asragan bo'lamiz. O'zligimizni saqlagan bo'lamiz. Alloh taolo barchamizga Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning siyratlarini o'rganib, amal qilish va uni yosh avlodga go'zal suratda o'rgatib borishimizni nasib aylasin.
bu boradagi qiladigan ishlarimizda Alloh taoloning o'zi madadkor bo'lsin, muvaffaqiyatlar ato qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Tashakkur, do'stlar. Muhtaram ustozlar, endi tabrik uchun bugungi jumamizning aziz mehmoni O'zbekiston musulmonlari dini idorasining masjidlar bo'limi boshlig'ining muavini Soxjon nomlar Begmatovni taklif qilamiz. Marhamat. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي قال وإنك لعلى خلق عظيم والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي قال إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق وزنين كتاب ده سيز بيوك خلق عزرا درسز ديگن الله تعالى beadad hamdu sanolarimiz bo'lsin. O'zlarining hadisi shariflarida men makorimul axloqlarni batamom qilmoqlik uchun yuborildim degan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga esa behisob salovatu durudlarimiz bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Azizlar, so'zimni boshida barchalaringni muborak ayyom, boshimizda sayabon bo'lib turgan Mavrudi Sharif oylari bilan tabriklayman. Alloh taolo ushbu oyda qilayotgan barchalarimizni dini diyonatimiz, shariatimizni rivoji, taraqqiyoti va yoshlarimizni tarbiyasi, xalqimizni hayotini farovonchiligi yo'lida yurt, vatan uchun qilayotgan barcha ishlarimizni dargohida husn mahbul aylagan bo'lsin va bundan ko'zlangan maqsadlarni ko'zlaganlarimizdan da afzalroq holatda ro'yobga chiqmoqligini muvaffaq etsin. Va albatta, hozirda bu yerda aytib o'tilganidek, sizlarni barchalaringni diniy idoramiz tarafidan musulmonlar idorasining rahbariyati, u joydagi barcha xodimlar nomidan muborakbod etaman, chunki bu yerdan taklifnoma borilgan edi. Albatta, o'zlarini ba'zi bir hojatlari, zaruriyatlari tufayli Muftiy hazratlari boshchiligidagi masjidlar bo'limlarining boshlig'i Rahimberdi domlamiz ham boshqalar ham kelish olmadi va uzrlarini aytishdi va salomlarini men orqali yuborishdi. Azizlar, haqiqatan ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni buyuk murabbi ekanliklarini qancha gapirsak ham tugamaydi. Chunki u zot olib kelgan din kelganidan to qiyomat kunigacha barcha mo'min musulmonlar uchun ikki dunyo baxt va saodatini ta'minlab beruvchi dindir. Shundoq ekan, u zot mana shu dinni olib kelish bilan birgalikda hammamizga tirik murabbiy bo'lganlar, amaliy, nazariy, har taraflama ruhiy, haqiqiy muallim, ustoz bo'lganlar. Va u zotni mana shu xususiyatlarini, fazilatlarini qancha gapirsak, shuncha yanada yangiliklar sir va asrorlar kashf etib borilaveradi, yanada muhabbatimiz oshib boraveradi. Men bugun e'tiborlaringni bir narsaga jalb qilmoqchi edim. U ham bo'lsa, ustozimiz marhum shayx hazratlari ko'p takrorlar edilar. Ayniqsa umrlarining oxirgi sanalarida ko'p takrorladilarki, xalqimizga boshida Qur'oni Karimning tafsirini taqdim etdik. Ular tafsir bilan tanishib chiqdilar. Undan keyin Alloh nasib qilib hadisi sharif to'g'risidagi ma'lumotlarni taqdim etdik. Hadis va hayot degan kitob orqali undan ham xalqimiz bahramand bo'ldilar. Undan keyin esa xalqimizni shariatning amaliy tarafi bilan, jihati bilan tanishsin degan ma'noda fiqhga tegishli bo'lgan asarni, ya'ni kifoyani taqdim etdik. Uni ham o'qib o'rgandilar. Va albatta, shularga tegishli bo'lgan qancha-qancha ma'lumotlar, usulul fiqhmidi, ulumul Qur'onmidi, yoki hadis sharifni o'rgatadigan ilmlarmidi, yoki undan tashqari ijtimoiy odoblarga tegishli bo'lgan kitoblarimidi, hammasini taqdim etganlardan keyin o'zlari aytdilar, endi xalqimizni ruhiy tarbiya topadigan davri keldi. Chunki ular Qur'on bilan tanishdilar, hadis shariflar bilan tanishdilar, fiqh bilan tanishdilar. Endi ruhini tarbiyalash kerak. Endi botinini, zohira tarbiya topdi inshaalloh. Endi ularning botinini, ichki dunyosini tarbiyalash kerak degan ma'noda
Ruhiy tarbiya degan kitobini taqdim etdilar. Va ruhiy tarbiyani yanada mukammalroq bir holat, yuqori cho'qqisini ifoda etadigan kitob, xislatli hikmatlar sharhini 5 juzdan iborat bo'lgan kitobni taqdim etdilar. Va mana shu sohani davom ettirib turganlarida ming afsuski, umrlari payoniga yetib qoldi. Alloh taoloning huzuriga rihlat qildilar. Albatta qilgan barcha xayrli amallari o'zlariga hamroh bo'lgan bo'lsin. Haqiqatan ham ustozimiz bizni holatimizni o'ta to'g'ri va aniq baholagan ekanlar. Hozirda ham mundoq jamiyatni ko'radigan bo'lsak, ruhiy tarbiyaga o'ta muhtoj ekanligimizni har bir qadamimizni his qilamiz. Amaliyotda alhamdulillah bormiz. Ruhiy tarbiyada ham bizni yurtimiz mo'min musulmonlari boshqa yurtlardagiga nisbatan yaxshi ancha, nisbatan olganimizda. Lekin umumiy shar'iy mezonga olib qaraganimizda hali juda ham ko'p yillar davomida tarbiyalanishimizga to'g'ri keladi. Birgina misol, ibodatlarimiz alhamdulillah, siz bilan bizlarni Allohga shukr, xalqni o'zi Alloh ularni qalbiga solib dindor deb atab qo'ygan. Bizlarni dindorlar deyishadi. Ana shu dindorlar degan buyuk nomga munosib hayot kechira olishimiz kerak. Dindorlar degani faqatgina namozxonlar degani emas. Dindorlar degani faqatgina roza tutuvchilar emas, yoki faqatgina hajga borib kelganlar emas, yoki qurbonlikni so'yib zakotini berganlar emas, balki dindorlar deganda o'sha dinning qamrab olgan barcha ma'lumotlarini imkoniyat darajasida ilojini boricha amalga oshiradigan inson bo'lish kerak. Siz bilan biz oddiy bir shaxs sifatida emas, balki dindorlar sifatida xalqimiz oldida gavdalanar ekanmiz. Har bir harakatimiz, har bir so'zimiz, qadam tashlashimiz, hattoki yotishimiz, turishimiz, sayohatga chiqqandagi holatimiz, har bir holatimiz dindan albatta dalolat berish kerak. Aks holda Allohning o'zi asrasinu, o'sha dindorlar degan nomga dog' tushirib qo'yadigan bo'lsak, o'zimizning sha'nimizga emas, shaxsiy obro'-e'tiborimizga emas, balki dinga, shariatga, islomga dog' tushirib qo'ygan bo'lamiz, shuni his qilib yashashimiz kerak. Ming afsuslar bo'lsinki, mana shu borada ozmi ko'pmi noqisligimiz bor, oqsoqligimiz bor. Go'yoki ko'pchiligimizni tushunchamiz bo'yicha din deganda faqatgina islomning asli bo'lgan, o'zagi bo'lgan, har bir shaxsga tegishli bo'lgan ibodatlarni ado etishlikni tushunamiz u, lekin jamiyatga, ijtimoiy hayotda kerak bo'ladirgan aynan ruhiy tarbiyaning talablari bo'lgan insonning ayni ko'zgusi, fazilati, yutug'i, xususiyatlari to'g'risida ko'pincha unutib qo'yamiz. Alloh subhanahu va taolo nima uchun payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni va innaka la'ala xuluqin azim deb maqtadi? Ulamolarimiz aytadilarki, shu oyati karimaning tafsirida payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam rasullarning sayyidi edilar. Nabiylarning afzali edilar. Butun xalqning, butun insoniyatning eng yaxshisi edilar. Muallimlarning muallimi, murabbiylarning murabbisi, faqihlarning ustozi, hakimlarning ustozi, mufassirlarning ustozi. Qisqasi, nimaiki yaxshi sifat bo'lsa, mana shu sifatda payg'ambarimiz sollallohu vasallam eng afzal inson edilar. Eng yuqori cho'qqini egallagan edilar. Nimagadir Alloh subhanahu va taolo oyat karimada siz rasullarning sayyidi siz deb maqtamadi. Siz oyati karimada Alloh taolo barcha muallimlarning muallimi siz demadi. Faqihlarning faqihi siz demadi. Ulamolarning ustozi siz demadi, balki va innaka la'ala xuluqin azim dedi. Albatta siz buyuk xulq uzradirsiz dedi. Nimaga? Chunki o'sha mufassir ulamolarimiz o'zlari aytadilarki, yuqorida sanab o'tilgan barcha xususiyatlar aynan husn xulq bilangina mukammal bo'lar ekan. Agar husn xulq bo'lmasa, ustozning ustozligi qolmaydi. Agar husn xulq bo'lmasa, faqihning faqihligi qolmaydi. Agar husn xulqli bo'lmasa, bad xulq bo'lsa, Alloh asrasin-ku, mufassirning oyatni har qancha tafsir qilganligi hech narsaga arzimaydi. Go'yoki ularning hammasi bir masalliqdan to'plangan, jamlangan, go'zal tayyorlangan bir taom bo'lsa, shu taomning tuzi husni xulq bo'ladi. Har qancha masalligi yaxshi bo'lsin, sifatli bo'lsin, tuz bo'lmasa taom bo'lmaydi. Ana shu tuzni sepish kerak. Tuzni mu'tadil holatda taomga qo'sha bilish kerak va bu bizni aynan husni xulqimizdir. Husni xulq o'zi nima?
husni xulqni yana ba'zilar borki, o'zini qarichi bilan o'lchaydi. Mana shu o'rinda yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak. Bizlar ibodatli insonlar, ya'ni dindorlar degan nomni olganlar katta-katta ibodatlarni olib, ruhiy tarbiyani biroz chetda qoldirayotgan bo'lsak, endi uni aksi bo'lgan insonlar borki, go'yoki din deganda o'zlariga ma'qul keladigan 3-4 ta xususiyatni oladi xolos. Asl katta-katta ibodatlarga esa bee'tibor bo'lishadi. Bu ham noqislik. Din ajramaydi bir-biridan. Shariatimizning ahkomlari birini qilib ikkinchisi tark etilmaydi. Hammasi qo'shilganda bitta din bo'ladi. Agar qo'shilmasa, har kim o'zining hayotiga, sharoitiga, muhitiga, kelib chiqishiga, fe'l-atvoriga, o'zining yurish-turishiga mos tarafinigina olib, o'zini dindor aytadigan bo'lsa, musulmon deb aytadigan bo'lsa, bu noqis bo'l. Hech qachon mukammal bo'la olmaydi. Agar shu to'g'ri yo'l bo'lganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dinning barcha ahkomlarini ushlashlikni buyurmagan bo'lar edilar. Azizlar, haqiqatan ham shunday bo'ldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shuning uchun innama bu'istu li utammima makarimal axloq dedilar. Makarimul axloq islom dini kelishdan avval ham bo'lgan, boshqa payg'ambarlar ham olib kelganlar. Shuning uchun li utammima dedilar, mukammallashtirish uchun keldim dedilar. Bo'lgan, lekin oz bo'lgan, buzilgan, noqislikka uchragan va hokazo va hokazo edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qolgan joylarini to'ldirdilar, buzilgan joylarni isloh qildilar va mukammal holda o'sha makarimul axloqni bizlarga taqdim qilib qo'ydilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ham Alloh subhanahu va taolo aynan shu husn xur bilan maqtadi. U zotni o'zlari aytadiki, aytadilarki, Alloh taolo menga buyurdi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Xudil afva va amur bil urfi va a'rid anil jahilin." Afuna, ya'ni bag'ri kenglikni olgin. Ma'ruf ishlarga buyurgin, ya'ni xayrli, yaxshi ishlarga buyurgin. Va albatta shu buyurish, da'vat qilish asnosida qanchadan qancha johillar ham bo'ladi. Sozni olmaydi, e'tiroz bildiradi, qarshilik bildiradi, balki dushmanlik bo'ladi, balki sizga aziyat yetadi, zulm qilinadi. Shundoq bo'lganda va a'rid anil jahilin, johillardan yuzingni o'girib ketaver. Ular bilan tortishib o'tirma, munozara qilma, kayfiyatingni buzma, shundoq yuz o'girgin ketavergin. Men mana shu oyatga amal qilganimdan so'ngra Alloh taolo meni va innaka ala xuluqin azim deb maqtadi dedilar. Mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nima uchun buyuk xulq uzradirsiz deb maqtalganliklarining sababini aytayaptilar. Bag'ri kenglik, kechirimlilik, auf eta bilishlik, yaxshilikka chaqirish, yomonlikdan qaytarish va johillar bilan tortishib vaqtni bekorga isrof qilmaslik. Alloh subhanahu va taolo yana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga goho minnat qilgan oyat karimalar ham borki, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك الله تعالى tarafidan bo'lgan rahmat tufayli atrofingizdagilarga muloyim yumshoq ko'ngilli mehribon mushfiq bo'ldingiz agar bordi ularga qo'pol dag'al qalbli dag'al so'zli muomalari bo'lganingizda ular atroflaringizdan qochib tarqab ketgan bo'lar edi buni qarangda Rasul, Nabi, barcha mahluqotu mavjudotlarning eng afzali, eng mukammali, Allohning sevgili habibi, payg'ambar alayhisolatu vasallam bo'lishlariga qaramasdan, agar qo'pol bo'lsalar, dag'al bo'lsalar, atroflarida odam qolmas ekan. Demak, o'sha nabiylikni ham aynan eng go'zal nuqtasi husn xulq ekan. Agar husn xulq bo'lmasa, nabiyni ham atrofidan boshqalar qochib ketib qolar ekan. Hattoki tilovat qilib turgan oyat karimasiga ham quloq solmaydigan bo'lib qolar ekan. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'ta husni xulq bo'ldilarki, ularning husni xulq ekanliklarini, go'zal fazilatlar bilan zinatlangan, bezangan ekanliklarini ko'rganlar atroflardan og'ib kela boshladi. Bara oytannas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Insonlarni ko'rasiz dedilar. Guruh-guruh bo'lib, jamoa-jamoa bo'lib, to'da-to'da bo'lib islom diniga kiradi. Ana shunda nima bilan kiradi desalar, husni xulq tufayli kiradi dedilar. Demak azizlar, hozirgi kunda ham islom diniga xalqni muhabbati oshishi uchun, islom diniga nisbatan ularning moyilligi, rag'bati oshishi uchun siz bilan biz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning aynan husni xulqlik taraflarini ko'proq o'zlashtirishimiz va ana shu bilan o'zimizni zinatlashimiz kerak ekan. Ulamolarimiz aytadilarki, shu eng og'riq nuqtamiz shu husni xulqni tark etishimizda. Chunki
namozni o'qiydi, masjiddan chiqadida bir-birini g'iybat qiladi. Roza bo'lgan og'iz bilan roza tutib turibdi. Ibodatda turibdi. Lekin bozorda birovni haqqini uradi, tarozidan birovni haqqini urib qoladi. Hajda yuribdi, ihrom kiygan holatda kim bilandir qo'pollik qilib, joy talashib, navbat talashib janjallashadi. Aynan mana shu tufayli insonlar dindan yuz o'girib qolar ekan. Hajga borib kelganing falonchi bo'ladigan bo'lsa, qo'yib bormaganim bo'lsin deydi. Namozxoning falonchimi 4 ta balosi bilan xotinni taloq qo'yib yubordi-ku deydi. Boshqalar 10 ta balosi bilan taloq qo'yib yuborsa ham ko'rinmaydi. Yuzlab oila ajrashib ketsa ham hech kim gapirmaydi. Lekin bitta ibodatli odam, bitta musulmon, bitta dindor odam yoki bir ahli ilm, Alloh asrasin-ku, mabodo qandaydir sabablar tufayli oilasida kelishmovchilik bo'lsa, falonchimi bir yaxshi ahli ilm deb yursak, mantiqa ishni qilib turibdi-ku deydi. Hamma gapiradi. Chunki u dindor u. Chunki u ahli ilm u. Ana shu husn qo'rqli bo'lmaganligi unga shunday dog'ni tushirib qo'yadi. Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni aksar oyati karimalarda aynan shu husn xulqlari, xulqliklari tufayli maqtagan. Va bir oyat karimasi a'udhu billahi minash shaytonir rojim idfa billatihi ahsan dedi. Fa idzal ladzi baynaka va baynahu adavatun ka'annahu waliyun hamim. Yaxshilik bilan daf qil. Mabodo kimdir qo'pollik qilsa ham, senga dag'al so'zlarni aytsa ham, so'kib haqorat qilsa ham mabodo yaxshilik bilan daf qil. Ana shunda sen bilan uning o'rtasida adovat bo'lsa, dushmanchilik bo'lsa ham senga u iliq bir do'stga aylanib qoladi. Yaxshi ko'rib qoladi. Va bu oyati karimaning tasdig'i islom tarixida minglab millionlab topiladi. Barcha ulamolarning hayotida aynan shu tufayli eng yomon insonlar islom dinini qabul qilgan. Islomga tish tirnog'i bilan qarshi bo'lgan dushmanlar qaynoq do'stga aylanib islom dinini qabul qilishgan va kelajakda buyuk alloma bo'lganlari ham bor. Tarixda o'zlarining buyuk asarlari bilan tanilgan katta-katta ulamolar ham borki, valiyulloh degan zotlar ham borki, ular ham avvallari o'ta islomga qarshi bo'lishgan. Keyinchalik bir valiy zotlarning husn xulqliklarini ko'rib makarimni axloqni o'zlarida o'zlashtirganliklarini ko'rib islom dinini qabul qilgan. Biz ham hozirgi kunimizda aynan shunga muhtojmiz. Ustozimiz shayx hazratlari ko'p takrorlar edilar. Hozir shunday bir davr. Hech qachon urush bilan, janjal bilan, zo'ravonlik bilan, qurol-yaroq bilan islom dinini da'vat qilib bo'lmaydi. Balki husn xulq bilan, yaxshilik bilan, go'zallik bilan dinni barcha yaxshiliklarini amalda tatbiq etish bilangina ularni da'vat qilish mumkin deb aytadilar. Yana misol keltiradi. Mana ko'ringlar deb aytadilarki ko'p. Qani qaysi bir mamlakat urush qilish bilan musulmonlarning son-sanog'ini ko'paytirishga erishdi? Suriyami? Iroqmi? Yamanmi? Misrmi? Afg'onistonmi? Yoki boshqasimi? Hech qaysi biri urush qilib birorta muvaffaqiyatga erisha olgan yo'q. Balki tinchlik bilan, xotirjamlik bilan husn-i xulq bilan, iymon e'tiqod bilan, to'at ibodat bilan, duo bilan yaxshilikka erishyapti. Alhamdulillah mana hozir biz yurtimizda bo'layotgan ishlarni qarang. Kechagina men Surxondaryodan safardan keldim. Juda ham katta bir xursandchilik bo'ldiki, yurtimizda 2043-chi masjid ochildi. O'z faoliyatini boshladi. Masjidni ochilish marosimida masjidning havlus atroflar to'lib ketgan ishtirokchilar bilan. Hattoki o'sha qishloqni onaxonlarigacha chiqib, uzoqdan turib tomosha qilib turibdi. Katta bir sayl bo'lib ketdi. Hammalarini tabrikladik. Hokimlar kelgan, ichki ishlar rahbarlari kelgan, prokuratura xodimlari kelgan, hammasi ishtirok etyapti. Hammalari bir-birini tabriklashyapti. Bir-birlariga choponlar kiydirib, yelkasiga to'nlar tashab, boshiga do'ppilar kiydirib tabriklashyapti. Mana buni hammasi tinchligimizni samarasi emasmi? Qani urush bo'layotgan joyda bitta masjid ochilayotgan yo'q, balki bitta masjidda portlab 200 odam o'lyapti. Sahobiy ikromlarning qabrlari vayron bo'lib ketdi. Bizning yurtimizda bittagina Qusam ibn Abbos radhiyallohu anhu ning qabrlari bor deb shu zotni doim ziyorat qilamiz. Yuzlab minglab sahobiy ikromlarning qabrlari bor bo'lgan yurtlar hozir qabr songa aylanib ketdi. Vayrona bo'lib ketdi. Urush janjal tufayli nimaga erishdi? Erishganlari shu bo'yog'ulxonaga aylanib ketdi xolos. Boshqa narsa emas. Alhamdulillah hozir qadriga yetishimiz kerak ekanki, mana shunday davrda biz o'zimizni xulq-odobimiz bilan, o'zimizni dinga bo'lgan muhabbatimiz bilan,
yoshlarimizni tarbiyasiga bo'lgan e'tiborimiz bilan o'rnak bo'la olsak, namuna bo'la olsak, bundan-da alhamdulillah dinimizga yana erkinlik beriladi. Yanada xayrixohlik ko'rsatiladi. Hokimlarning o'zlari yer ajratib berib, masjid quriladi deb o'tiribdi. Mana hozir Jizzax shahrida juda ham katta bir yer ajratib berildi. 2000 odam ketadigan masjidning loyihasi chizilyapti. Bir haftadan ichida tayyor bo'ladi, u masjid ham inshaalloh barpo qilinishi boshlanadi. Surxondaryoning o'zida bir necha masjid qurilyapti. Imom Termiziy bobomizga aytib yana yangi bir masjid qurilyapti. Denovda yana katta bir masjid qurilyapti va hokazo va hokazo. Bularning hammasi alhamdulillah tinchligimizning samarasi. Mana shunday ustozimiz shayx hazratlarini va buyuk allomalarimizni qilgan xizmatlari duolarining mevasi emasmi? Umid qilamizki, albatta bu yerda dindorlar o'tiribmiz, alhamdulillah dinni nomidan gapiradiganda o'tiribmiz. Hammamiz ham bu borada namuna bo'lamiz va xosatan albatta mana bu yerda buyuk ustozlarimiz, allomalarimiz o'tiribdilar. Ulardan doimo haqlarimizga duo qilishlarini so'raymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Nabiy sallallohu alayhi va sallamni sevish nafaqat iymonimizning bir bo'lagi, balki iymonning sodiq ekaniga eng ochiq dalil hamdir. Bir kuni Umar ibn Xattob roziyallohu anhu Nabiy sallallohu alayhi va sallamga: "Ya Rasululloh, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi." Ey Allohning rasuli, siz men uchun o'zimdan boshqa hamma narsadan mahbubsiz dedi. Shunda uzot: "La, wallazi nafsi biyadihi hatta akuna ahabba ilayka min nafsik." Yo'q, jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, o'zingdan ham mahbub bo'lmagunimcha dedilar. Shunda Umar: "Fa innahu al-ana wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi." Endi ana shunday bo'ldi. Allohga qasamki, siz men uchun o'zimdan ham mahbubsiz dedi. Uzot shunda: "Al-ana ya Umar." Ana endi bo'ldi ey Umar dedilar. Uzotga sevgimiz ana shunday komil, mukammal, samimiy va xolis bo'lishi lozim. Uzot sallallohu alayhi va sallam yana bir hadisda: "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min validihi va waladihi wan-nasi ajma'in." Otasiyu bolasidan, barcha odamlardan ham sevimli bo'lmagunimcha hech biringiz mu'min bo'la olmaydi deya, ya'ni komil mu'min bo'la olmaydi deya marhamat qilganlar. Uzotni ana shunday sevish uchun nima qilishimiz kerak? Nima qilsak Nabiy sallallohu alayhi va sallamni nafaqat boshqalardan, hatto o'zimizdan ham afzal ko'ra olamiz. Har bir savol kabi bu savolning javobini ham zikr ahlidan so'raymiz. Islom uz portalining zikr ahlidan so'rang hay'ati a'zosi Abdumannon domla Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni sevish mavzusida suhbat qilib beradilar. Marhamat. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi hadana li hada va ma kunna linahtadiya laula an hadanalloh. Va ssalatu vassalamu ala nabiyyina Muhammadinillazi akhrajallohu أخرجنا الله به من الظلمات إلى النور السلام عليكم محترم عزيز أستاذلار قدرلي مهمانلار bugungi marosimimizga xush kelibsizlar. Hop, bir insonni ajoyib tabiati bo'lar ekan, har bir narsani mijozini o'rgangan ulug' ustozlarimiz aytadilarki, o'shalardan biri yaqin zamonamizda o'tgan Hakim Axtar rahmatullohi alayhi bo'ladi. Ajoyib bir ruhiy tarbiya ustozi bo'lganlar. Hozirgi kundagi biz aytgan psixolog deydi, psixologlar ularni qirralaridan bir jihatigina xolos. Uzot diniy bir murabbiy, murshid, ulug' bir faqih inson o'tganlar. O'sha kishi inson mijozini ta'rifida aytadilarki, hamma narsani ozuqasi bor deydi. Hamma narsani ozuqasi bor. Hattoki o'sha muz okeanidagi, o'sha muzliklardagi muz yeguvchi qurtlar ham bo'lar ekan. Shunga o'xshash deydi, insonni ko'zini ham ozuqasi bor deydi. O'z ozuqasini berib turilsa deydi, u ko'z doimiy faoliyatini davom ettiradi. Go'zal tarzda davom ettiradi deydi. Quloqni o'zini ozuqasi bor deydi, burunni o'zini ozuqasi bor deydi, og'izni o'zini ozuqasi bor deydi. Ko'zni ozuqasi chiroyli manzaralar, tog'liklar, suvliklar deydi. Inson qanchalik darajada ularga ko'p boqsa, nazar qilsa, hattoki ba'zi bir ulug'larimizning gapi bor, go'zal insonlarni, ulug' ustozlarni yuziga qarashlikda ham insonning ko'zini bir faoliyatini bardavomligi bo'ladi deydi.
Kulaklarını, insan kulağını hem azukası var dedi. İnsan kulağını azukası, insanını maneviyetini yükseltiradigan sözlerini işitiş dedi. Ağızını hem azukası var. O ağızını azukası Allah'ını, tilini, Allah'ını zikri bilen berdavan kılıç deyilindedir. Hazır, elhamdülillah, bizni ustazlarımız bana öşe ağızını azukasını hem verip yaptılar. Közünü hem azukasını verip durdular. Kala verse, eşlik uçular hemmemiz kulağımızını azıklandırıp, elhamdülillah bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zikirleri bilen bir azıklanıp durupmiz. Şu orunda yine bir, biz hem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in muhabbet kılıçlik doğrusu da bir söz yürütmekçimiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in tarifleri, barchamizga tanıştırışımız, her bir insan uzatke iman keltirişimiz, farz amallardan hisoblanadi. Chunki Rasulullohni tanishlik, ta'rifur rasul, tahbibur rasul, u zotni tanishtirish, u zotni har birimiz bir-birlarimizga sevdirishimiz bu har birimizning zimmasidagi vojib amal hisoblanadi. Chunki u zotni tanimasak, u zotni sevmasak, Alloh rozi bo'ladigan darajada payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga iymon keltira olmay qolamiz. Iymonning shartlaridan biri payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga iymon keltirish. Allohga iymon keltirish, payg'ambarlarga, xususan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga iymon keltirish. U zotni biz to'liq taniy olmas ekanmiz, u zotni u zotga chin dildan muhabbat qila olmas ekanmiz, bizi iymonimiz mukammal bo'la olmaydi. Hozir mana Nodirbek birodarimiz la yu'minu ahadukum Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislarini aytdilar. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min validihi va valadihi. Imom Buxoriyning anqasi. Boshqa Imom Muslimning rivoyatlarida va nasi ajma'in. Qarang, mu'min bo'la olmaysiz. Qanaqa mu'min? Mu'mini komil bo'la olmaysiz. Allohning nazdida eng maqbul mu'min bo'la olmaysiz. Toki hech biringiz meni o'zini otasidan u farzandidan u va barchadan ortiq sevmaguningizcha dedilar. Ha, u zotni sevishimiz uchun albatta u zotni tanishimiz kerak. Shuncha yillardan beri mana sahobalarni u zotga bo'lgan muhabbatlarini aytib kelamiz. Ulug' ustozlarimizni u zotga bo'lgan muhabbatlarini aytib kelamiz. Lekin bir chekada qolib ketyotgandiki, ha, xo'p, biz endi u zotni muhabbatini qanday hosil qila olamiz? Yoki biz u zotni farzandlarimizga muhabbatini qanday hosil qila olamiz? Shu narsa bizda muammo edi. Albatta har bir narsani o'z mutaxassisi bo'ladi. Bozorga borsangiz, kiyim-kechak kerak bo'lsa, kiyim-kechak do'konini o'sha do'koniga borasiz. Oziq-ovqat kerak bo'lsa, oziq-ovqat do'koniga borilinadi. Albatta Allohni muhabbatini, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning muhabbatini topishlik uchun o'shnaqangi Allohning muhabbatini topganlarning huzuriga borinadi. Biz u darajada ekanligini da'vo qila olmaymiz. Bu ulug' maqom, lekin ustozlarning ko'rsatmalariga bo'yicha ba'zi bir jihatlarini aytib o'tamiz. To'yinki bir-birimizga, qalbimizga o'sha Rasulullohning muhabbatlarini solsak. O'zi aslida Mavlud marosimi to'g'risida ko'p savollar berilinadi. Buni hukmi nima deyiladi? Mavlud marosimining hukmi nima deyiladi? Desa, fiqhi tomondan olib qaralganda mayunalu bihi ilal vajibi fa huwa vajibun. Bu usuliy qoida. Vojibga nima bilan vojibga aytiladigan bo'lsa, o'sha narsani tashkil qilish, o'sha narsani harakatida bo'lish u vojib narsa. Vojib narsa. To'g'ri, bid'at deyiladi, mana masalan madrasalar qurildi. Nimaga? Chunki ularsiz madrasasiz o'sha diniy ilmga yetib bo'lmaydigan bo'lib qoldi. Kitoblar devor qilindi. Yozilindi, chunki ularsiz o'sha ilmga yetib bo'linmasdi. Hozirgi kunda mavluddan murod asosiysi u marosim emas, shuni ham tushunib olish kerak. Allohning kalomidan boshqan biror bir narsani tilovatini o'zi ibodat emas, buni ham yaxshi tushunishimiz kerak. Arabiysini o'zini o'qib qo'yishlik hech biri ibodat emas, u hech biri. Faqat bu o'qishliklardan maqsad o'sha yozilgan narsalardagi narsani tushunishlik va bir-birimizga Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tanishtirish, ta'rifur rasul, ikkinchisi har birimiz bir-birimizni qalbimizga imkon qadar u zotni muhabbatini yetkazishlikka
Alloh solishligiga sababchi bo'lishga harakat qilish. Mana shu mavluddan ko'zlangan maqsad shu, fiqhiy tomoni shu. Mayunalu bihi lal vajib fa huwa vajibun. Qaysi bir amal bilan vojib ketiladigan bo'lsa, o'sha amalning sabablarini ushlashlik ham zimmamizga vojib. Bu fiqhiy tomoni edi. Xo'p. Insonni yaxshi ko'rishlik, unga muhabbat qilishlik insonning tabiatiga joylashtirilgan. Har bir insonning qalbiga bir kuch quvvatni joylashtirilgan. Hamma insonni. U o'sha kuch quvvat ko'z orqali, quloq orqali yoki burun orqali kiradigan ma'lumot bilan harakatga keladi. Harakatga keladi o'sha narsa. Ko'zingiz bir chiroyli manzarani ko'rsa, qalbi o'sha tomonga intilib boshlaydi. Quloqingiz oddiy misol, bu dunyoviy insonlarning misolini keltirib qo'ya qolaylik. Odam musiqani eshitsa, qo'li harakatga kelishni boshlaydi. Yoki o'sha badani harakatga kelishni boshlaydi. O'sha musiqa konsertlarini, o'sha anaqalarini tomosha qilsangiz, ko'rib tursangiz, masalan, gohida ko'rasiz-ku baribir. Qirsangiz, o'sha konsert qo'yishni boshlashi bilan hamma o'tirgan odamlar yo oyog'i qimillashni boshlaydi, yo o'sha badani qimillashni boshlaydi endi. O'sha hissiyotiga qarab turib, kim hissiyoti qanchalik bo'lsa, harakati ham o'shinga qarab harakatlanadi. Nima uchun? Chunki bu insonning qalbida, insonning tabiatiga Alloh taolo bir harakatlanuvchi narsani qo'yib qo'ygan, u ko'z orqali, quloq orqali, burun orqali eshitiladigan, kiradigan ma'lumot orqali u harakatga kelib ketadi. Xuddi shuningdek, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bo'ladigan muhabbat ham agar biz u zotga muhabbatiga sabab bo'ladigan narsalarni quloq orqali eshittiradigan bo'lsak, albatta bizni ham qalbimizda u zotga bo'lgan muhabbat harakatga keladi. O'z-o'zidan o'sha muhabbat bo'ladi. Muhabbat qilishni ikki qismga bo'linadi. Bir oz cho'zilib ketsa ham bir tushuncha bo'lsin. Muhabbat ikki qismga bo'linadi. Muhabbat tabiiy bo'ladi, muhabbat aqliy bo'ladi. Muhabbat tabiiy degani bu darajasi o'ta yuqori bo'ladi. Muhabbat tabiiy bu oshiqlik bo'ladi. Sahobai kiram radhiyallohu anhumlar, hammasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga oshiq edilar. Ularning qalbida tabiiy muhabbat bor edi. Albatta bu tabiiy muhabbat aqliy muhabbatdan avval bo'lmaydi, balki birinchi o'rinda aqliy muhabbat bo'lib borib turib, u muhabbat tabiiyga aylanib ketadi, oshiqlik darajasiga aylanib ketadi. Hozir biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'ra olmaymiz, chunki u zot vafot topganlar. U zotni ko'rgan sahobalarni ko'ra olmaymiz. Ular ham vafot topganlar. Lekin biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning muhabbatiga qanday erishamiz desa, u zotni muhabbatiga sababchi bo'ladigan narsalarni zikri bilan erisha olamiz. Qanday? Muhabbatga sabab bo'ladigan narsa aqliy, deyapmiz. Aqliy muhabbat qanday desa, qarang, insonni tabiati to'tta narsa bilan muhabbat qozonar ekan. Birinchisi insonda bir insonni olib qaralsa, uni nasabi to'g'risida shu muhabbat paydo bo'ladi. Nasabi oliy desa, ha, nasabi oliy degan bu odam yaxshi ekan. Bu odamni u avvaldan bo'lgan nasabi yaxshi ekan, kelajagi ham yaxshi bo'ladi, deb turib, masalan, qizga sovchi qo'yiladi. Ikkinchisi jamol deyiladi. Ya'ni u insondagi o'sha xilqat borasidagi komillik u insonning muhabbatiga sabab bo'ladi. Uchinchisi jamol deyiladi. O'sha hasab deyiladi. Buni anaqa olib qaralganda hasab nima? U kamolot hisoblanadi. Kamolot. To'rtinchisi o'zi boylik hisoblanadi. Haligi dunyoviy tarafdan olganda, lekin boylikni o'zi ham muhabbat emas. Balki boyni qiladigan saxovati o'sha muhabbatga sabab. Olimni nima uchun yaxshi ko'rinadi? Olimda Allohning ilm degan sifati borligi uchun olimga muhabbat qilinadi. Boyga nimaga muhabbat qilinadi? Boyni boyligi uchun emas, balki aytilganki, boyni boyligi uchun tavozolik qilsa bir ortasi dinini 3dan 2si ketibdi deganlar. Shu 3dan yana bir necha davom etsa, unda din qolmabdi degan bo'ladi. Demak, boyga nimaga muhabbat qilinadi? Boyda Allohni saxovat, karam sifati bo'lsagina boyga muhabbat qilinadi. U muhabbat o'shunda boyga bo'lmaydi, balki Alloh unda berib qo'ygan karam degan sifatga muhabbat bo'ladi. Allohga muhabbat bo'ladi u narsa. Xo'p, demakki o'sha muhabbatni sababchisi to'tta bo'ladigan bo'lsa, Rasulullohda o'shnaqa sabablar qanday darajada edi? Endi nasabini olib qaraydigan bo'lsak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni nasabi Ibrohim alayhissalomning nasablaridan.
o'zlari shunday deganlar, Ibrohim alayhissalomga borib taqalishlarini aytganlar. Qarang, Ibrohim alayhissalomning nasabini dunyoda tan olmagan dinda o'zi yo'q. Yahudi bormi, Nasoro bormi, boshqa din bormi? Ibrohim alayhissalomning ulug' zotligi, nasabini tan olmagan din yo'q o'zi. Shunday nasabli zotni farzandi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ajoyib bir ma'lumot oldin bir ko'rmagan ekamiz, yaqinda bir ko'rib qoldik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hijrat qilib chiqib ketayotgan paytlarida orqalaridan izquvarni ham chiqarishgan ekan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning boshlariga katta miqdorda pul tikib, o'sha olib kelishlik to'g'risida izquvarlarni ham chiqarishgan ekan. O'sha izquvarlarni oddiy odam bo'lmas ekan, o'z izquvarlari ham iziga qarab turib bilar ekan, qarang. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ba'zi bir joylarda oyoq kiyimlarini yechib yurgan ekanlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning izlarini ko'rib, hali o'zlarini ko'rmaganlar. Shunday qarab turib, bu iz maqomi Ibrohimdagi Ibrohim alayhissalomning izi bilan bir xil ekan degan ekan. Tushunyapsizmi izquvarlikni darajasini? Bu iz maqomi Ibrohimdagi Ibrohim alayhissalomning izlari bilan bir xil ekan deydilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni o'sha Ibrohim alayhissalomning zurriyotidan bo'lganligi uchun, u zotga xilqatlari ham o'xshaganliklari uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning izlari ham kim Rasulullohning izlarini ko'rmoqchi bo'lsa maqomi Ibrohimga borib payg'ambarimiz izlarini ko'raversin. Ibrohim alayhissalomning izini ko'rgan odam payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning izlarini ko'rgan bo'ladi. Sharafiga muyassar bo'ladi inshaalloh. Qarang, izquvorlarning darajasini qarang. Zayd ibn Xorisa radhiyallohu anhu, fors farzandlaridan, ya'ni arab bo'lmaganlar. Oppoq, juda ham go'zal bo'lgan. Qalblarini gapirmay qo'yavering. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'g'il tutinganlar. O'sha shariatda hozir o'g'il tutinish bekor bo'lganu, lekin avvalda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uzoqda o'zlariga o'g'il tutinganlar. Qalbi pok, rangilari ham nihoyatda oppoq, go'zal bo'lgan. Endi u kishining ayollari Suvayba onamiz. Qalbini cheki yo'q. Chunki Alloh taolo u zotni, Suvayba onamizni Rasululloh tez zotga doyalik qilishlikka, ko'kraklarini tutib, sutlardan emizishlikka ravo ko'rgan, tanlagan zot Suvayba onamiz. Qalbi pok, qalbining pokligini cheki yo'q. Rasululloh tez zotga emikdosh onalikni Alloh ravo ko'rgan, tanlagan zot. Lekin ranglari biroz qoraga to'g'inroq edi. Shuning uchun u zotdan tug'ilgan o'g'illari Usoma ibn Zayd ham biroz qoraroq edilar. Bir kuni ikkovlari yotibdilar, yonma-yon ustilariga yovunib olganlar. Qiyofashunoslardan biri shunday keldi-yu, bir oyoq oppoq, haligi Zayd ibn Xorisani, bir oyoq qop-qora o'g'illari Usoma. Shunday qarab, bu ota bo'ladi dedilar. Biz sizman bizga o'xshagan odam to'g'ri kelib turib, u izdan uni umuman boshqa odam deb o'ylaydi. Chunki bir oyoq umuman qop-qora, bir oyoq oppoq bo'lganlar. Lekin qiyofa shunoslikda ilmi shunaqa ekanki, shunday kelib turib, bu ota-onani, ota-bolani anaqalari, oyoqlari dedilar. Qani shunchalik darajada. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ham hali izni ko'rgan odam, bu o'sha maqom Ibrohimdagi anaqa dedilar. Qarang. Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam endi hadis emas, ba'zilar bir hadis deyishadi, shiyalar. Haligi ulug'larning gaplaridan jubilatil kulubu ila hubbi man ahsana ilayha va bughdi man asaa ilayha degan gap bor. Hadis dinladi shiyalar, lekin u sanadi borasida unaqa hadis emas. Insonning qalbini kim unga yaxshilik qilsa, o'shini sevib qolishlikka tabiatlantirilgan. Shunday jibillantirilgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning muhsinliklarini cheki yo'q. Chunki Alloh taolo u zotga iymon keltirib, o'sha zot tufayligina bizni nima qiladilar? Jannatga kirgizadilar. Agar u zotga iymon keltirish bo'lmasa, biz jannatni hidini ham hidlolmasdik. Qarang, u zot bizga shunaqa muhsin, shunaqa ehson qilguvchilarki, oddiy bir odam bir boy ozroq ehson qilsa, insonning tabiati shuki unga moyil bo'lib qoladi. Ancha-muncha xatolari ham ko'rinmay qoladi. Ba'zi bir u odam to'g'risida ba'zi bir gaplar gapirsa, qo'y endi u odamlarga ehson qilib turadi deydi. Nimaga? Qarang, insonning qalblari shunaqa ehson qiluvchilarga muhabbatli bo'lganligi uchun. Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ehson muhsinliklarini umuman cheki yo'q. Qiyoslab ham bo'lmaydi, bir narsaga taqqoslashda umuman iloji yo'q. Muhabbat qilishlikka eng loyiq zot bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bo'ladilar. Qarang, endi u zotni jamolliklari, go'zalliklarini qarang.
Bizi ustozimiz bo'lardi, hozir ham borlar, Abdulxoliq madrosi deb, hafizahulloh. U kishi Shamoil Muhammadiyadan dars berardi. Shamoil Muhammadiyadan dars berayotib, u kishini so'z boyliklari ham o'ta darajada boy inson kishilar aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni sifatlarini aytib turib, qomatlarini, ko'zlari, hamma yog'ini aytib turib aytadilarki, hozirgi kunda butun dunyoda go'zal erkak degan bir reyting qo'yib olgan. Qarang, shunaqa go'zal ayol deganga o'xshash go'zal erkak degan bir reytingni ham qo'yib olgan. U anaqasiga ro'yxat tuzib olgan. Qomati buncha santimetrdan baland bo'lsin deydi. Boshini katta kichikligi bunday bo'lsin deydi. Qoshi bunday bo'lsin, peshonasi bunday bo'lsin, ko'zi bunday bo'lsin, sochi bunday bo'lsin. Ko'zini rangini ham tanlagan hatto qarang. Ko'zini rangi ham mana bunday bo'lsin. Oqi bunday, qorasi bunday bo'lsin. Qarang, qo'llari hamma yog'ini tanlagan. Qarang, tanlab turib, ma'lum bir o'zlaricha bir anaqalarini tuzishgan. Abdulxoliq madrosiy rahmatullohi hafizahulloh aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xilqatlari shundayki, ularni ro'yxati yetmay qoladi. Ularni ro'yxati yetmay qoladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning xilqatini, go'zalliklarini sifatlashga ularni ro'yxati yetmaydi. Chunki ular aqli yetgan, o'zlaricha ko'ziga ko'ringan odamlarning darajasidagini chizgan xolos. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam insoniyatni aqliga sig'maydigan darajadagi go'zallikka ega edilar. Shuning uchun ular unaqa manaqa qila olmaydilar deydi. Qarang, u sifatlashdi. Chunki ular aytadilarki, bundan boshqa bundan go'zal odam bo'lishi mumkin emas deb o'ylaydi. Aslida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xuddi shunaqa bo'lganlar, yagona bo'lganlar. Sahoba ikromlar bundan oldin ham bunday zotni ko'rmaganmiz, bundan keyin ham birov ko'ra olmaydi. Shu aniq endi. Endi bir oz u zotni shu xilqat to'g'risida mana ulug' ustozlarimiz mana u zotni tarbiya, ruhiy o'sha ustozliklari, murabbiyliklarini, xulqlarini aytib o'tdilar. Biz xilqatidan bir oz gapirishib o'tsak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nihoyatda go'zal zot edilar. Alloh taolo u zotni boshqa insonlardan tugul, boshqa payg'ambarlardan ham a'lo darajada go'zal qilib yaratgandilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qomatlari baland bo'yli edilar. Lekin baland bo'yli bo'lib odamlar ayblaydigan novcha emas edi. Basketbolchilarga o'xshagan baland emas. Sahobalar bilan birga tursalar, lekin sahobalardan bir oz qomatda ajralib turardilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ya'ni sochlari tim qora edi. O afrikalik kishilarnikiga o'xshab o'ta jingalak ham emas edi. Yevropa xalqinikiga o'xshab silliq ham emas edi. Biroz shunaqa to'lqinli edi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Qop qora edi. Sochlarida oq yo'q edi. Hozirgi kunda ba'zi bir payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning mo'yib muboraklari degan mana so'z yuritiladi. Bu haq narsa. Albatta sanadi bilan bo'lsa, bu rost. Kim o'shini ko'rsa Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni o'zlarini o'sha mo'yib muboraklarini ko'rgan hisoblanadi. Endi xudo nasib qilgan bir ziyorat qilinish nasib qilinadigan bo'lsa. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni peshonalari keng bo'lganlar, peshonalari ochiq, keng bo'lganlar. Yoshlari 63 ga yetganlar uchun bir uchtacha chiziq ham paydo bo'lgan. Chiziq ham paydo bo'lgan. O'sha chiziqlardan nur taralib turardi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni. O'rtalarida bir tomirlari bo'rtib chiqqan edi. Achchiqlari chiqqanda, g'azablari chiqqanda haligi tomir qizarib ketardi. Sahobalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning g'azablarini aytadilarki, Rasulullohning g'azablari chiqadigan bo'lsa, onardi donasini yuziga bunday siqib qo'ygandek bo'lardi dedi. Shunchalik yuzlari qizarib ketardi dedi. Achchiqlari qattiq o'ta qattiqliklaridan dedi. Endi shijoatiga qo'yaverasiz. Sirat kitoblarida aytadiki, iza hamiyal vatis ihtamayna bi rasulillah. Qachon jang o'ta darajada qattiqlashib ketib bo'lsa, hammamiz Rasulullohning panohiga o'tib olardik deydi. Himoyasiga o'tib olardik deydi. Qarang u zot. Demak, peshonalari shunday bo'lgan, keng bo'lganlar, qoshlari qopqora bo'lganlar. Qora bo'lib, o'rtalari alohida ajralib turganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Burunlari qirra burun bo'lib, o'rtalari biroz ko'tarilgan bo'lganlar, o'sha ko'tarilgan joydan nur chiqib turardi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam burunlaridan. Ko'zlari yirik bo'lgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ko'zlari yirik bo'lgan. Oqi oppoq bo'lgan, qorasi o'ta darajada qora bo'lgan. Bunaqa ko'zlarda havra yoki bo'lmasam da'aj deyiladi. Havar yoki da'aj deyiladi unaqa ko'zlarni. Kipriklarini osti surma qo'yilgan deydi.
Holbuki u zot surma qo'ymagandilar. Shu holatda ham nihoyatda surma qo'ygandek chiroyli turardilar. Mo'ylablarini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'ta darajada lablaridan uzoqroq qilib qirqib olardilar. Imkon qadar o'sha lablaridan yuqoriroqda turardi qirqilganligi. Tishlari yangi qor yoqqan bo'ladi-ku. Yangi qor yoqqanda hali qor chang bilan changlanmasdan turib oppoq bo'ladi. Xuddi shunaqa darajada tishlari shunaqangi oppoq edi. Oralari bir oz ochiq bo'lib turib gapirganlarida og'izlaridan bir nur chiqib turgandek bo'lardi. Rasululloh Alloh taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni xilqatini shunaqa darajada go'zal qilibdiki, tupurganlarida tupiklaridan hid kelardi, mushkambarning hidi kelardi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Tupiklar. Shuning uchun sahobalar bizga masalan tupigini bir odam tupigini surtishlikda hali kimlardir tabiatiga kerak ko'radi, lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tupiklari mushkambardan. Tupurganlarida hid taralardi, qarang. O'zlarini badanlariga Alloh taolo shunaqangi bir go'zal bir hidni bergandiki, qaysi ko'chadan yurgan bo'lsa, sahobalar shunday chiqib turib, Rasululloh shu ko'chadan yuribdilar-a, derdilar. Shunchalik bir xushbo'ylikni. Xususan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni xushbo'yliklari terlaganlarida o'sha yanada muattar hid taralardi. Kechani oxirida muattar hid taralardi. Aslida inson terlaganda undan noxush hid taraladi. Lekin Alloh taolo u zotni xilqatini shunaqa bir go'zal qildiki, qancha terlagan sari xushbo'yliklari shuncha taralardi. Ummu Sulaym, Anas radhiyallohu anhu ni onalari. U kishinikiga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tez-tez borib turardilar. Anas radhiyallohu anhu u kishini xodimlari edi, kichkina xodimlari. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam borganlarida bir teridan o'sha hozir biz nima deymiz endi? Ko'rpacha deymizmi? Shunga o'xshash narsani to'shab berar ekanlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haliginda uxlaganlarida, terlaganlarida xushbo'y hid taralib ketar ekan. Taralganlarida Ummu Sulaym onamiz haligi terlaridan shisha ishi deyishga qoruraga yig'ib-yig'ib olar ekanlar. Yig'ib-yig'ib olib turib, qarang, haligini o'zlarini xushbo'yliklariga, u xushbo'yliklarini sukkun, suk der ekan, o'sha xushbo'yliklarga qo'shib qo'yar ekanlar. Hatto Anas radhiyallohu anhu vafot topayotganlarida o'sha Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning terlaridan qo'shilingan hanutdan meni o'sha janozamni g'usl qilganlardan keyin meni badanimga surtsanglar degan ekan. Qarang, shunchalik xushbo'y Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xushbo'yliklari shunchalik darajada bo'lgan ekanlar. Shu yerda bir ukini bir kitob o'qib o'tirib ajoyib bir narsani ko'rib qoldim. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dunyoga shunaqangi muhsini azam muhabbat qilib olish to'liq sabablar hammasi o'zaro mukammal bo'lsa, ya'ni xilqatlari go'zal, xush badanlaridan xushbo'y, xulqini mana aytib o'tganimizdek kechirimli, nihoyatda mehribon, o'ta darajada shafqatli bo'lsalar, yana qo'llarida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qo'llarida narsa turmagan, saxovati shunday bo'lganki, kelgan narsani shunday tarqatganlar. Hattoyinki hadislarda keladi, bir uyum narsa kelsa, tillo, oltin, kumush bo'laklaridan uxlay olmasdan chiqqanlar. Kechasi men uxlolmayman deb turib, tarqatib turib keyin uxlaganlar. Shu darajada bo'lganlar. Saxovatni qo'lida turmasliklar. Ajoyib bir narsani o'qib oldimki, shunchalik zot bo'lsa, nimaga Abu Lahab Rasulullohni yomon ko'rgan? Shunchalik zot bo'lsa, nimaga Abu Jahl Rasulullohni shunaqa yomon ko'rgan? U zotga nafrat bilan qaragan. Nimaga o'shanaqangi Qurayshning bir necha zodagonlari bu zotga qattiq munosabatda bo'lgan, qalban o'ta nafratda bo'lgan desa, unga bir hakim axtar sohib rahmatullohi alayhi u kishi o'tib ketdilar, aytadilarki, Alloh taoloni bir mahluqlari bo'lar ekan. O'zi ular ham Abu Lahablar ham o'sha islom fitratida tug'ilgan, pokiza tabiatda tug'ilgan, lekin keyin ularni o'sha shirk atrofidagi yonbaridagi butga sig'inishlar, bo'lak-bo'laklar ularni qablarini shunaqa o'zgartirib yuborgan. Shunaqa maxluqot bo'lar ekan. Uni najosat qurti der ekan. Qurt o'sha najosatga tushib qolsa, najosatning ichida yurib, o'shundan oziqlanib turib, tabiati haligingi o'rganib olar ekan. O'rganib turib, mabodo uni oldiga bitta xushbo'ylikni qo'ysa, haligi xushbo'ylikka chidamasdan nafratlanar ekan. Haligindan qochishga harakat qilar ekan. Haligini ko'rganda asabi buzilar ekan. Buzib turib, nafratlanib qarang, gohida o'lib ham qolar ekan, hali xushbo'ylikka yaqinlashganligi uchun. Alloh taolo ba'zi bir insonlarning tabiatini shuna qilib berar ekan. Alloh taolo Abu Lahab, Abu Jahl, shunga o'xshash insonlarning tabiatini o'shunaqangi, o'zi avvalida fitratda tug'ilgan ular ham.
lekin keyinchalik haligi gunohlar, haligi ba'zi bir sabablar tufayli ularning tabiati o'shunaqa najosat qurtining tabiatiga o'xshab qolgan ekan. Hayron bo'lardim. Ustozimiz rahmatullohi alayh mana bizni o'zbek millatiga, balki o'zbek millati emas, mana rus zabon, rusiy zabon millatdagilarga, qirg'iz, qozoq shu millatdagilarga ham qanchalik darajada bir kitob yozib, dinni yetkizib, ularga haqni tushuntirib, oxiratlarida najot topishliklariga sabab bo'ladigan shuncha ishlar bo'lsa-yu, ba'zi bir insonlar u zotning mo'jizasini eshitsa, u zotning kitoblarini o'qisa, u zot nimaga talvasiga tushib qolar ekan ular? Kitoblarini ziddiga targ'ib qilar ekan. Nimaga ular hazratimizni mo'jizalarini eshitsa, haligi bir asablari buzilib turib, haqida g'ibat so'zlarini gapirib olar ekan deb o'ylanib yurardim. O'sha narsani ko'rganimdan keyin Alloh saqlasin. Ularni ham Alloh taolo tabiatini o'sha najosat qurtining tabiatiga o'xshatib qo'ymadimikin deb o'ylanib qoldim. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga shunaqangi bir muomala bo'lgandan keyin u zotning merosxo'rlariga ham albatta bunaqangi muomalalar bo'lishi tabiiy. Alloh barchamizni o'zini muhabbatiga, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning muhabbatiga sazovor qilsin. Allohumma rzuqna hubbaka va hubba man yuhibbuk va hubba amali yuqarribuna ilayk. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Tashakkur dobla, ilmiy faoliyatingizga Alloh baraka va muvaffaqiyatli bersin. Yuqorida aytilib o'tganidek, siyratni o'rganish inson aqlini tanigan paytdan boshlanishi lozim. Zero yoshlikda olingan ilm toshga o'yilgan naqshga tashbih qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning siyratlarini farzand tarbiyasiga, yosh avlod tarbiyasiga tatbiq qilishning qanday olamshumul samara berganiga insoniyat tarixi guvohdir. Navbatdagi ma'ruzamiz ana shu haqda, bu mavzuni Zufarjon domla Shosaliyev yoritib beradilar, marhamat. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi robbil alamin. والصلاة والسلام على رسوله محمد الصادق الوعد الأمين أما بعد محترم أستاذلار عزيز مهمانلار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Bugungi suhbatimiz Nabaviy madrasada tarbiyalangan yosh sahobalar mavzusi ekan. Bu mavzu o'z o'rnida juda ham katta mavzu. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga iymon keltirib, u kishiga ergashgan sahobalarning aksariyati yoshlar bo'lgan. Yoshi o'ta yosh bo'lganlar bilan o'ta qari bo'lganlarga nisbatan yosh sahobalar juda ko'p bo'lishgan. Endi mana shu sahobalarning ichida ham o'sha paytni o'zida juda katta bir yutuqlarga erishgan, katta bir maqomlarni qo'lga kiritgan sahobalarni o'zlari ham yoshlari hali 20 ga yetmagan, undan yoshroq bo'lgan o'spirin yigitlar ham bo'lishgan. Avvalo Rasululloh sollallohu alayhi va sallam insoniyatni jaholat zulmatidan ma'rifat nuri sari, bandalarga qullik qilishdan olamlarning Robbiga qullik qilish sari, zulmu zo'ravonlik istibdodidan adolatparvarlik, teng huquqlilik, hurriyat sari yetaklaydigan hidoyat mayog'i o'laroq yo'l boshchi ekanliklarini anglab olsak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Shu ma'nodan kelib chiqib, Uzot sallallohu alayhi va sallam o'z zamonlaridagi kishilarga, xossatan Uzot sallallohu alayhi va sallamni tasdiqlaydi, juda ijobiy ta'sir ko'rsatganlar. Ayniqsa yosh sahobalar hayotida ulkan o'zgarishlarga turtki bo'lgan. Rasululloh sallallohu 10 to 20 gacha bo'lgan davrda iymon eng mashhurlarini sanab o'tsak, ular quyidagilar: Ali ibn Abi Talib, Abdulloh ibn Abbos, Abdulloh ibn Mas'ud, Zubayr ibn Avvom, Abdulloh ibn Zubayr, Mus'ab ibn Umayr, Solim mavla Huzayfa, Abdulloh ibn Umar, Muad ibn Jabal, Anas ibn Malik, Zayd ibn Sobit, Abu Zayd, Amr ibn Salama, Baro ibn Azib, Sa'd ibn Abi Waqqas, Usama ibn Zayd radhiyallohu anhum ajma'in. Bu muborak qatorga yana ko'plab sahobalarni qo'shish mumkin, ammo vaqtning hisobini olib, ba'zilari bilan qisqaroq tanishib o'tishni maqsad qildik. Mana shu yuqorida sanab o'tilgan nomlari aytilgan sahobalarning ichidan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam 4 kishini alohida sanab, ularni taqdirlab o'tganlar.
kishi aytadilariki, Qur'onni 4 kishidan o'qib olinglar. Abdulloh ibn Mas'ud, Huzayfaning mavlosi Solim, Ubay ibn Ka'b va Muoz ibn Jabaldan dedilar. Bularning ichida Ubaydan boshqa 3 tasining yoshi hali 20 ga ham yetmagan 15-17 yosh orasidagi o'spirinlar edi. Ya'ni Abdulloh ibn Mas'ud, Huzayfaning mavlosi Solim va Muoz ibn Jabal radhiyallohu anhum bular hali yoshlariga 20 ga yetmagan, ba'zilariniki 15, ba'zilariniki 17 yoshda bo'lgan o'spirin sahobalar edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aynan butun sahobalarga Qur'onni mana shulardan ta'lim olishlikni, shulardan o'rganishlikni irshod qilyaptilar. Yana boshqa rivoyatda sahobalar aytishadiki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning zamonlarida 4 kishi Qur'onni to'liq jamlagan edi, ya'ni yodlab olgan edi. Ularning barchasi ansorlardandir. Ubay, Muoz ibn Jabal, Abu Zayd va Zayd ibn Sobitlardir deyilgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu sahobalarni shonini ko'klarga ko'taradigan darajada buyuk so'zlarni aytganlar. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu haqida aytadilariki, kimni Qur'onni yangi, hozirgina nozil qilinganidek qilib o'qish xursand qilsa, Ibn Ummu Abdni, ya'ni Ibn Mas'udning qiroatida o'qsin dedilar. Mana bunda Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ga ulkan bir sharafni beryaptilar. Qur'on yangi holatida, shunda tushgani hali sovumagan holatida kim o'qishni istasa, ana shuning qiroatida o'qsin dedilar. Hatto yana ba'zi rivoyatlarda keladi, Hazrat Umar radhiyallohu anhu buni rivoyat qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam men bilan Abu Bakrning o'rtasida tunda biroz yurdik. Masjidga yetib bordik. Masjidda bir kishi qiroat qilayotgan ekan, ya'ni namoz o'qiyotgan ekan. Qiroatini tugatib, ruku sajdasini qildi va duo qila boshladi dedilar. Ana shu duo qilgan paytida sal tu'ta deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar. So'ra, hozir berilasan, ato olasan deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar. Ibn Ummu Abd deb o'sha yerda yana qo'shib qo'ydilar. Mana shunda men uning Abdulloh ibn Mas'ud ekanligini bildim, anglab yetdim deb Hazrat Umar radhiyallohu anhu aytadilar. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu sahobalarga shu darajada juda katta bir ulkan maqomlarni berib, boshqa sahobalarning ichida katta bir maqomlarga ko'targanliklarini guvohi bo'linadigan hadislar juda ham ko'p. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu o'zlari ham o'zlari haqidarida aytadilariki, Allohning kitobida hech bir oyat yo'qki, men uning qayerda va nima haqida nozil bo'lganini bilmasam dedilar. Ya'ni Qur'onga nisbatan to'la ma'lumotga ega ekanliklarini bayon qilyaptilar. Muoz ibn Jabal radhiyallohu anhu haqida esa Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar, ummatim ichida halol va harom borasida eng olimi Muoz ibn Jabaldir dedilar. Boshqa rivoyatda u qiyomat kuni barcha olimlarga imom bo'lib, barchalaridan bir kamon otishchalik masofada peshqadam bo'lib keladi deyilgan. Nabiy sallallohu alayhi vasallamga kotiblik qilgan zot, ansorlarning Najjor qabilasidan bo'lgan sahobiy Zayd ibn Sobit radhiyallohu anhu esa 11 yoshida iymon keltirgan. U Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning amrlariga binoan 15 kun mobaynida o'sha davrdagi yahudiy tilini o'ta puxtalik bilan o'rganib olgan va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga tarjimonlik qilgan. Siz azizlarning e'tiboringizni yana bir buyuk sahobaga qaratmoqchimiz. Bu sahobani islom da'vatini yoyilishligida qo'shgan hissasi beqiyos juda ham katta ulkan hisoblanadi. Bizni ilmiy davramizda bu sahobiyni shuhrati juda ham keng tarqalgan bo'lsa-da, xalqimiz orasida biroz mashhur emas. Mana shu sahobaning o'rni nihoyatda kattaligini hisobga olib, xalqimiz ichida ham uni shuhratini kengroq tarqatish maqsadida va yoshlarimizni tabiatlarida o'zlariga bir kumir sifatida o'zlariga yulduz qidirishlik holatlari bo'lganligi sababidan ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni sahobalariga ergashishlikka, kishilarga muhabbat qilishlikka targ'ib qilishlik bizni vazifamiz hisoblanadi. Tabiiyki, yoshlar tabiatida o'zi mana shunday holatlar bor. Kimlardir
kino ijodkorlariga ixlos qilishadi, kimlardir estrada yulduzlariga ixlos qilishadi, kimlardir yana boshqalarga, futbol klublari bormi, boshqalarmi. Lekin biz musulmonlar o'zimizning muhabbatimizni, o'zimizni ixlosimizni mana shunday buyuk zotlarga qaratishligimiz kerak. Mana shu kabi buyuk sahobalarni tanishligimiz, ularga ergashishligimiz, ularga o'zimizni o'xshatishlikka harakat qilishligimiz lozim hisoblanadi. Bu zot Mus'ab ibn Umayr radhiyallohu anhudir. Mus'ab makkalik zodagon oilaning farzandi edi. Makka o'spirinlari ichida eng erkatoyi, eng chiroylisi, xushsurat, so'zamon, ne'matlarga g'arq bo'lib o'sgan o'spirinlardan edi. U o'z tengqurlari kira olmaydigan kattalar to'planib qiladigan majlislarga bemalol kira olar va o'z fikrlarini ayta olar edi. Farosati va zehni zakovatida tengqurlaridan yuqori bo'lganligi bois tengdoshlari ichida eng avval iymon keltirganlardan bo'ldi. Ammo iymoni oshkor bo'lgandan keyin unga nisbatan haqiqiy sinov imtihonlar boshlandi. Ayniqsa onasi uni qaytarish uchun qattiq azoblarga soldi. Avval unga berib yurgan ne'matlarining barchasidan mahrum qildi. Biroq bu choralarning hech biri Mus'ab roziyallohu anhu ni bu muborak yo'ldan qaytara olmadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yonlarida Abu Bakr, Umar va Usmon roziyallohu anhum kabi kibor sahobalar bo'lsa ham, uzot Madina ahliga islomning birinchi elchisi sifatida birinchi ustoz qilib aynan Mus'ab ibn Umayr roziyallohu anhu ni yubordilar. U Madina Munavvaraga borgan paytda u yerda sanoqli kishilargina musulmon bo'lgan edi xolos. Ammo oradan bir yil o'tib Madina Munavvara Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni qabul qilish uchun o'z quchog'ini tamomila ochgan edi. Bu borada eng katta xizmatni mana shu yosh sahobiy Mus'ab ibn Umayr roziyallohu anhu amalga oshirgan edi. Bu yosh yigit shu qisqa muddat ichida nafaqat Madina Munavvaraning darvozalarini ochdi, balki Madina ahlining ansoriylar qalbini ham ochishning uddasidan chiqa olgan edi. Uning sa'y harakatlari o'laroq Madina Munavvarada ilk musulmonlar vatani, islom o'lkasi barpo bo'ldi. Islom kelishidan avval Madinada asosan ikkita katta qabila, Aws va Xazraj qabilalari 100 yillik urush davomiga g'arq bo'lgan edi. Birgina sahobiyning sa'y harakatlari sababli bu adovat ham bir yilga qolmay barham topdi. U ikki qabila orasida o'zaro birodarlik hamjihatlari tuyg'ularini uyg'ota bildi. Natijada 100 yildan oshiq bir-biriga bo'zu adovati arimagan kishilarda birodarlik hissiyotlari uyg'ondi. Bu buyuk sahobiy haqida sahobalardan ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan ham bir qancha rivoyatlar bo'lgan, shular bilan tanishib chiqamiz. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam kelayotgan Mus'ab ibn Umayrga nazar soldilar. Egnida tashlab olgan qo'chqorning terisi uning ahvolidan so'zlar edi. Ya'ni qanchalik qiyinchilik, nochor bir holatga tushganini, tushib qolganini bildirardi. Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallam bu kishiga qaranglar. Va tahqiq Alloh uning qalbini munavvar etmiş. Men ota-onasi unga eng yaxshi taomlar, sharoblar berishayotganini ko'rganman. Ammo Alloh va Rasulining muhabbati uni siz ko'rib turgan holatga chorladi, dedilar. Boshqa rivoyatda Nabiy sallallohu alayhi vasallam men Mus'abni ilk bor ko'rganimda Makka da ota-onasi huzurida bu kabi ne'matlangan yigit yo'q edi, deganlar. Yana undan boshqa ham rivoyatlar ko'p. Ana shu Mus'ab ibn Umayr radhiyallohu anhu iymon keltirishidan avval ham va iymon keltirib uni yashirib yurgan paytida ham Makka da unga yetadigan uni tengqurlari ichidagi boshqa biror bir o'spirin yo'q edi. Har tomonlama, ham kiyinishda ham, yeb ichishda ham, aql, fahm, farosat, zakovatda ham unga yetadigan hech bir o'spirin yo'q edi. Ammo mana shularni barchasidan u mahrum bo'lganda ham, shu ne'matlarni barchasidan mahrum bo'lganda ham, iymonining yo'lida u hamma narsadan voz kechib sabr qila oldi. Va mana shunday bir buyuk maqomlarga erishishlikka u imkon topa oldi. Madinada yuqorida aytib o'tilganidek, bir yilga qolmay Madina ahlining aksariyati mana shu Mus'ab ibn Umayr radhiyallohu anhu ning irshodi ostida musulmon bo'lishdi. Din diyonatni ta'limini olishdi va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rmay turib u zotga muhabbat qila olishdi. Bularning hammasiga mana shu Mus'ab ibn Umayr
radiyallahu anhuning o'zi sababchi edi. Uhud jangida u kishi vafot etadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uning jasadini suyukli amakilari Hamza radiyallahu anhu bilan birga bir qabrda joylashtirdilar. Shu holatni keyinchalik Habbob ibn Arat radiyallahu anhu eslab rivoyat qiladiki, Nabiy sallallohu alayhi vasallam bilan Allohning roziligini izlab hijrat qildik. Ajrimiz Allohning zimmasida bo'ldi. Oramizda o'z ajridan biron narsani yemay o'lganlar ham bo'ldi. Ulardan biri Mus'ab ibn Umayrdir. Kimningdir esa mevasi pishib yetildi va u uni terib olmoqda. U Mus'ab Uhud kuni qatl qilindi. Uni kafallash uchun birgina chakmonidan boshqa narsa topa olmadik. U bilan boshini yopsak, oyog'i chiqib qoldi. Oyog'ini yopsak, boshi chiqib qoldi. Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallam bizga uning boshini yopishni, oyog'iga esa izxir shoxlarini tashlashni buyurdilar. Alloh taolo Nabaviy madrasada tarbiya olib, butun ummatga o'rnak bo'lgan ana shunday ulug' sahobalardan rozi bo'lsin. Barchamizga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning siyratlarini o'rganib, bu nabaviy ta'limotlarda avvalo o'zimiz amal qilishimizni nasib etsin. So'ngra ularni yosh avlodning tarbiyasida ham joriy qilishga muvaffaq qilsin. Subhanakallohu bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta. E'tiboringiz uchun rahmat. Tashakkur domla, Alloh taolo xayrli ishlaringizga, ilmiy faoliyatingizga muvaffaqiyatlar bersin. Farzandlarimiz, o'g'il-qizlarimiz hayotimiz ziynati. Ertangi kunimizning davomchilari, ummatning umidi, kelajagimizning esa ustunlaridir. Allohdan umidimiz shuki, farzand va arjumandlarimiz ikki dunyoda ham ko'z quvonchimiz bo'lsin. Buning uchun esa ularni payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning nabaviy tarbiya maktablarida tarbiyalashimiz lozim. Ushbu nabaviy tarbiya maktabining go'zal namunalaridan so'zlab berishni Islomus portali qoshidagi Qur'on.uz sayti administratori va Islomota jome masjidi imom noibi Hasanxon Qora majiddan iltimos qilamiz. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم أستاذلار عزيز دين قرداشلار عزيز مهمانلار برشلارينجز جينا بربار خوش كلبسيز ديمز Alloh subhanahu va taolo bugungi majlisimizni payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni tanishimizdagi yaxshi bir omillardan bo'lishini nasib etsin. Yuqorida domlalarimiz bu yilgi shior Rasululloh buyuk murabbiy degan sarlavha shior ostida juda go'zal suhbatlarni taqdim qildilar. Mana hozirgina Zufarjon domlamiz Rasul akram alayhissalotu vassalom tarbiya qilgan sahobalardan namunalarni keltirdilar. Dar haqiqat Rasul akram alayhissalotu vassalomning tarbiya borasidagi yutuqlari u zotning qilgan ishlarini asosiy bir mezoni ko'rgazmasi bu sahobalar bo'ladi. Hamma tuzum, hamma jamiyatlarda, hamma aytaylik falsafalarda barkamol inson tarbiyasi haqida gap boradi. Barkamol avlod tayyorlash haqida gap boradi, choralar qilinadi, da'volar qilinadi. Lekin odatda aytilgan da'volar ro'yobga chiqmaydi ko'pincha va natijalar aksincha ham bo'ladi. Biz eng halol insonlarni tarbiya qilamiz deb ish boshlagan kommunistlar davlatida hamma poraxo'r, o'g'ri, muttahamga aylandi oxirida. Nega desa, da'vo zo'r, lekin tarbiya ana ilohiy ta'limotdan uzoq. Lekin payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom katta da'vo qilganlari yo'q. Boshqa bir balandparvoz gaplarni gapirganlari yo'q. Lekin shunday namunalarni ko'rsatdilarki, u zot alayhissalotu vassalom tarbiya qilgan juda qisqa vaqt, 20 yil, 23 yilda qilgan tarbiyalari natijasida dunyo tarixida misli ko'rilmagan avlod bunyod bo'ldi. Qayerdan bunyod bo'ldi? Rim, Fors madaniyati singari madaniyatli bir jamiyatni soyasida emas, zaminida emas, balki jaholat botqog'ida jaholatni cho'qqisiga chiqqan xalqdan mana shu qisqa muddatda ma'rifatni eng yuksak cho'qqilarini zabt etgan avlodni yetishtirdilar. Bunga tarix guvoh.
bu quruq gap, quruq safsata emas. Tarix guvoh, voqeilik guvoh, insoniyat, bashariyat guvoh. Xo'sh, ana o'shanday avlodni yetishtirish, demak, Rasul akram alayhissalotu vassalom ko'rsatgan ish ekan. Demak, bu ham u zot alayhissalomning go'zal o'rnaklarining bir qismi hisoblanadi. Rasululloh go'zal o'rnak deganda faqat namozda, ro'zada, hajda emas. Hayotning barcha jabhasida, barcha sohalarida, jumladan farzand tarbiyasida ham Rasululloh eng go'zal o'rnakdirlar. Rasulullohning tarbiyalari haqida har qancha gapirsak, gap ko'p, lekin asosiy nuqtalar nimalar deydi? U zot tarbiya qilishda, tarbiya borasida qaysi nuqtalarga e'tibor berganlar? Mana shu nuqtalar haqida qisqacha to'xtalib o'tamiz. Rasul akram alayhissalotu vassalom tarbiya borasida ko'rsatgan eng birinchi nuqta, eng birinchi omil bu shaxsiy namuna bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom o'zlari sahobalarga aytgan gaplariga amal qilish bilan shaxsiy namuna ko'rsatganlar. Ba'zan sahobalarga aytmagan gaplarini o'zlari qilganlar. Nafl namozlar, qo'shimcha amallarni qilganlar. Sahobalarga buni ta'kidlab ham o'tirmaganlar, lekin sahobalar shaxsiy namuna orqali u zotdan o'rnak olib tarbiya topganlar. Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhuma bolalik vaqtlari aytadi, Imom Buxoriy rivoyat qiladilar. Xolam Maymunaning uyida xolam bilan birga tunab qoldim. O'sha kecha Rasul akram alayhissalom biz bilan birga yotdilar. Bolishning yostiqning bir tomonida Rasululloh, bir tomonida xolam bilan men bosh qo'yib uyquga ketdik. Kechaning bir paytida Payg'ambarimiz alayhissalom o'rinlaridan turdilar-da, xonada turgan meshga borib tahorat oldilar va kelib jaynamozda turib namoz o'qidilar. U zotni ko'rib men ham uyg'ondim. Turib meshda Rasululloh tahorat qilgandek tahorat oldim-da, u zotning yonlariga kelib namozga turdim. Kechasi tahajjud namozi. Chap tomonlariga turgan edim, boshimdan ushlab o'ng tomonga o'tkazib qo'ydilar. Ana shaxsiy namuna. Kechasi tur bolam, hokazo deyotganlar yo'q. Turdilar, shaxsiy namuna, sahoba Rasul akram alayhissalotu vassalomdek tahorat olmoqda, namoz o'qimoqda. Abdulloh ibn Amr roziyallohu anhu aytadi. Rasul akram alayhissalotu vassalom uyimizga keldilar, men yosh bola edim. Onam meni chaqirib qoldilar. "Hay bolam, ke, bir narsa beraman" dedilar. Keluvdim. Payg'ambar alayhissalom, "Bunga nima bermoqchisan hozir?" deyudilar. "Onam xurmo bermoqchiman" dedi. Shunda u zot, unday bo'lsa yaxshi. Agar biror narsa bermay bolangni yolg'ondan chaqirganingda, seni yolg'onchiliginga shu kifoya qilar va bunga u ta'sir qilardi" dedilar. Demak, shaxsiy namuna bu tarbiyadagi birinchi omil hisoblanadi. Ota-ona har qancha nasihat qilsin, har qancha balandparvoz gaplarni gapirsin, kitob o'qitsin, boshqa qilsin, lekin shaxsiy namunachalik farzandga ta'sir ko'rsata olmaydi. Ikkinchisi, nasihat qilish va nasihat uchun munosib o'rin tanlash. Payg'ambar alayhissalotu vassalom shaxsiy namunaning o'zi bilan kifoyalanmaganlar, balki nasihat qilganlar va nasihat uchun munosib o'rin tanlaganlar. Misol uchun Umar ibn Abu Salama, Ummu Salam onamizning oldingi turmushlaridan ko'rgan o'g'illari Rasul akram alayhissalotu vassalom bilan birga xonada istiqomat qilardi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom bilan birga dasturxonda o'tirgandik, deydi Umar ibn Abu Salama. Birdan men laganga qo'l cho'zmoqchi edim. Rasul akram alayhissalotu vassalom, "Ya g'ulam, hoy bola, to'xta. Sambillah, oldin basmala ayt. Va kul bi yaminik, o'ng qo'ling bilan ye. Va kul mimma yalika, va oldingdan olib ye." Mana haligi gapni, agar shu gapni dasturxonda ustida, ovqatni ustida aytmasdan boshqa joyda aytsa, esdan chiqib ketishi mumkin edi. Lekin aynan ovqatni ustida, dasturxon ustida dasturxon odobini o'rgatish, sayohat vaqtida sayohatni odobini o'rgatish, mana shunday nasihat uchun o'rin tanlash ham nabaviy bir namuna hisoblanadi, nabaviy bir uslub hisoblanadi. Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhuma aytadi, Rasul akram alayhissalotu vassalomga mingashib ketayotgan edim. U zot alayhissalotu vassalom, "Ya g'ulam" dedilar, "Hay bola" dedilar. "Labbay ya Rasululloh" dedim. "Ihfazillaha yahfazuka, ihfazillaha tajid tujahaka" dedilar. Allohning buyruqlari qaytariqlarini rioyasini qil, Alloh sening rioyangni qiladi. Allohning rioyasini qil, Allohni hamisha qarshingda topasan. Sayohatdagi safarda ketayotgan odam, demak mana shu paytda
demak ong forig bo'lib turibdi. Mana shunday nasihatni qildilar. Farzand tarbiyasida eng yana bir uchinchi omil bu farzandlar o'rtasida adolat qilish bo'ladi. Nu'man ibn Bashir roziyallohu anhu aytadi: "Men otam bilan Rasululloh huzurlariga keldim. Otam bir bog'ni menga bermoqchi edi. Rasulullohni guvoh qilmoqchi edi. U zot aytdilarki, boshqa bolalaringa ham shunaqa narsa beryapsanmi?" dedilar. "Yo'q, boshqa bolalarimga bunaqa narsa bermayapman." dedi otam. Shunda Nu'man ibn Bashir aytadilarki, Rasululloh akram alayhisolatu vasallam, "Agar bolalaring katta bo'lganingda, ulg'ayganingda senga bir xilda yaxshilik qilishni istasang, ularni o'rtasida adolat qil. Adolatsiz narsaga men guvoh bo'lmayman." dedilar. Demak, farzand tarbiyasida ularni o'rtasida adolat qilish ham eng yaxshi omil hisoblanadi. Iqtidorga qarab sohalarga ajratish. Demak, to'rtinchisi iqtidorga qarab sohalarga ajratish. Farzandlar tarbiya qilishda hammasi bir xil kasb, bir xil soha odami bo'lish shart emas. Nega sen akangga o'xshamaysan? Nega ukangdek ish qilmaysan? deyish noto'g'ri. Alloh har kimni har xil iqtidor bilan yaratadi. O'sha iqtidoriga qarab yo'naltirish bu nabaviy uslub hisoblanadi. Mana Zayd ibn Sobit roziyallohu anhu Rasululloh Madinaga kelganlarida Qur'on o'qib berganlar, A'lo surasi, G'oshiya suralarini o'qib berganlar. Boladagi zehnni, xotirani ko'rib, bu bola suryoniy tilini o'rgansin deganlar. Yuqorida domla aytgandek, tilni o'rgansin, menga kotib bo'ladi deganlar. Nega? O'shanga iqtidori baland. Hazrat Ali roziyallohu anhu mergan odam bo'lganlar, jangovar odam bo'lganlar. U kishini o'sha sohaga, harbiy sohaga yo'naltirganlar. Ibn Abbos roziyallohu anhu moni masalan tafsirga ko'proq targ'ib qilganlar. Ibn Mas'udni fiqhga, Ubay ibn Ka'bning talaffuzlari Qur'onga nihoyatda mos ekan. Hatto kelib aytganlarki, "Alloh menga Bayyina surasini senga o'qib berishimni buyurdi" dedilar. "Allohu sammani, Alloh meni nomimni aytdimi?" dedi Ubay. Rasul akram alayhisolatu vasallam "Ha" dedilar. Shunda Ubay yig'ladi. Ana Rasul akram alayhisolatu vasallam kimga bo'lsa nimaga iqtidori bor, ana o'shanga yo'naltirganlar. Hazratning ustozimiz Shayx hazratlarining uslublari xuddi shunday edi. U kishining gaplarida bir zo'r qoida bor edi. Men qori bo'lsam, olim bo'lsam, o'zim bo'lsam degan hammada orzu bor. Lekin aytadilarki, ummatga qaysi sohada yaxshi foyda yetkazasiz? Birov masalan tili kelmaydi Qur'onga o'zi, tajvidi zo'r bo'lmaydi. U zo'r ustozda 10 yil o'qsa ham undan zo'r ustoz chiqmaydi. Lekin tafakkuri zo'r. Masalan qiyosga zo'r, u fiqh o'qsin. Qur'onni o'ziga yarasha o'qsin aytadi. Endi u fiqhga harakat qilsin. Nega desa, fiqhda ummatga uni foydasi ko'p. Qiroatga qilgan harakatidan ko'ra fiqhda u izlansa, yaxshi ummatga yaxshiroq natija beradi. Biroq boylik, pul topishga iqtidori ko'p, iqtidori baland. Uni 1000 hujraga o'tirgizib olib, yoki tartaga o'tirgizib o'qitsangiz, undan zo'r olim chiqishi qiyin. Lekin savdani aytaylik, u yoqdan kirib, bu yoqdan chiqib ketadi. U mana shu sohada ummatga xizmat qilsin. Rasululloh akram alayhisolatu vasallamning tarbiyalari shunday edi. Bolalar huquqini himoya qilish bu ham farzand tarbiyasida nihoyatda muhim omil. Farzandlar ko'pincha huquqlari poymol bo'lgandan cho'kadi, irodasi bukiladi, bir umr o'ziga kelmaydi. Shuning uchun farzandlarning huquqini himoya qilish Rasulullohning tarbiyadagi eng buyuk namunalardan edi. Bunga Imom Buxoriyning sahihlarida rivoyat bor. Sahl ibn Sa'd roziyallohu anhu aytadi, Rasul akram alayhisolatu vasallamning o'ng tomonlarida bir bola o'tiruvdi, chap tomonlarida Abu Bakr hazrat Umarga o'xshash katta kishilar, yosh ulug' kishilar o'tirgan edi. Rasulullohga ichimlik tutildi. Ichdilar. Sunnatga ko'ra sadrul majlis, majlisda peshvo bo'lgan odamning o'ng qo'lidan beriladi. Chap qo'lga, o'ng qo'lga bersalar yosh bolaga berishlari kerak. Chap qo'lda esa katta yosh kattalar o'tiribdi. Rasul akram alayhisolatu vasallam bolaning huquqini himoya qilib aytdilarki, "Hoy bola, agar izin bersang, men ichimlikni mana bu katta odamlarga bersam" dedi. Odobni qarang, axloqni qarang, tarbiyani qarang. Bolani yoshligidan huquqini bilishga o'rgatyaptilar. Seni huquqing asli, men o'ng tomonimda o'tiribsanmi? Mendan keyin ichimlik ichish seni huquqing. Lekin izin bersang, yoshi ulug'larga beraman. Haligi bola ham nabaviy maktabni bolasida, asli saodatni bolasida. Bu beravering demadi. Yo Rasululloh, Allohga qasamki, boshqa sohada emas, lekin sizdan oladigan nasibamda men birovni o'zimdan ustun qo'yolmayman dedi. Rasululloh akram alayhisolatu vasallam ichimlikni unga berdilar, keyin boshqalarga tutildi. Bolalarga o'yinchoq olib berish. Buni ko'pchiligimiz qilayotgan bo'lishi mumkin, lekin buni Rasululloh akram alayhisolatu vasallamning sunnatlaridan desak, bu savob bo'ladi. Oyisha roziyallohu anhoning qo'g'irchoqlari bor edi.
o'yinchoqlari bor edi, dugonalar bilan o'ynardi. Aytadilarki, bir kuni Rasululloh akram alayhissalotu vasallam tokchadan pardani ochuvdilar, men o'yinchoqlarim turuvdi. Nima bu dedilar? Ha, meni qo'g'irchoqlarim dedim. Bitta otning qanoti ham bor ekan. Rasululloh, bu otingning qanoti bor, otda ham qanot bo'ladimi? Dedilar. Oyisha roziyallohu anha ham ziyrak ayol edi. Eshitmaganmisiz, Sulaymonni uchar gilomlari bo'lgan, uchar otlari bo'lgan. A, bu ham o'shunaqa otda dedim, dedilar. Ana shunday, demak, ularga yoshliklariga yarasha o'yinchoqlar olib berish. Mana Abu ya Abu Umayr, ma fa'ala Nughayr? Ey Abu Umayr, Nughayr nima bo'ldi, dedilar-ku. Ana o'sha bolaga o'yincha o'ynash uchun olib berilgan qush edi. Ulamolar mana shundan bolaga o'ynashi uchun, mavjudotlarga rahm shafqatni o'rganishi uchun, ularga boqib berish uchun qush va shunga o'xshagan narsalarni sotib berish mumkin degan hukmni olganlar. Abu Ya'lo Hazrati Ali'dan rivoyat qiladi. Hazrati Ali roziyallohu anhu aytadilarki, men har kuni tongda Rasululloh akram alayhissalotu vasallamning oldilariga keladigan bir vaqtim bo'lardi. Bir kuni kelsam, payg'ambar alayhissalotu vasallam chiqdilarda. Bugun farishta kelgan edi, kirgani unamadi. Nega desam, karavatni so'rini oyog'ining tagida, so'rining tagida bir kuchuk bor ekan. O'shani chiqarsang, keyin biz farishtalar kiramiz, chunki farishtalar itbor joyga kirmaydi dedilar. O'sha kuchuk Imom Husaynning kuchugi bo'lgan ekan. Imom Husaynga kuchuk boqib berishgan ekan. O'sha Imom Husaynni o'ynab yuradigan kuchugi bo'lgan ekan. Lekin haligi farishtalardan haligi gap eshitilgandan so'ng it boqish qaytarilgan ekan. Ana. Demak, kuchuk demak mumkin emasmi? Lekin boshqa narsani, masalan, mushuk boqib berish, qush boqib berish, demak, bu ham farzand tarbiyasida o'yinchoq qilib berish qatoriga kiradi. Rasululloh akram alayhissalotu vasallamning yana bir xislatlari, hech farzandlarni, sahobalarni koyimaganlar qattiq. Anas ibn Malik roziyallohu anhu aytadilarki, 10 yil xizmat qildim. Biror marta nega buni bundoq qilding, nega buni bundoq qilmading deganlari yo'q. Hatto aytadilar, bir kuni chiqib esimdan chiqib, Anas ibn Malik aytadilarki, men ko'pincha esimdan chiqarib qo'yardim ba'zi buyruqlarini. Rasululloh akram alayhissalotu vasallam koyimasalar ham ahli baytdan kimlardir koyardi. Shunda uzot qo'yaveringlar uni. Taqdirda yo'q ekan, bo'lmabdi-da, derdilar. Innama ketardilar. Duo eng kuchli omillardan biri. Farzand tarbiyasidagi eng muhim omillar. Rasululloh alayhissalotu vasallam qo'llagan omillar, u zot tasdiqlagan omillardan biri duo. Farzand haqqiga duo qilish. Rasululloh akram alayhissalotu vasallam sahobalarining ko'plari haqqiga duo qilganlar. Ibn Abbos roziyallohu anhu aytadi, Rasululloh meni bag'irlariga bosib turib, Allohumma allimhul hikma dedilar. Alloh bunga hikmatni o'rgat dedilar. Yana aytdilar, Alloh bunga ta'vilni bildir, va allimhu ta'vil. Alloh bunga ta'vilni o'rgatgan, bayonni bergan dedilar. Anas ibn Malik roziyallohu anhuma anhu aytadilar, onam Ummu Sulaym Rasulullohning huzurlariga keldilar. Ya Rasululloh, xodimuka Unays ud'ulloha lahu dedilar. Xodimingiz Anas haqqiga duo qiling dedilar. Ana duo olishni ham, farzandlarga duo olishni ham Rasululloh akram alayhissalotu vasallam tasdiqladilar, ta'lim berdilar va duo qildilar Anas ibn Malikning haqqiga. Alloh buni bola chaqasi mol mulkiga baraka ber, ko'paytirgin dedilar va duolari ijobat bo'ldi. Demak, nabaviy tarbiyada farzand tarbiya qilish, yosh avlod tarbiya qilishda mana shu nuqtalarga e'tibor bersak, inshaalloh juda maqsadga muvofiq bo'ladi. Bular hammasi degani ham emas. Biz esimizga kelganicha, o'zimiz bilganimizcha, topganimizcha aytgan bo'ldik. Alloh yana bu yo'lda yaxshi muvaffaqiyatlarni hammalarimizga ato qilsin. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Tashakkur qoraka. Alloh taolo ilmiy faoliyatingizga baraka va muvaffaqiyatlar bersin. Endi navbatda yana qorlarimizga bersak. Bismillahirrohmanirrohim. Ya Rasululloh, qaydasiz? Ko'z yoshlarimiz sel oldi. Yondi yuragim, qovrildi. Ummatingiz g'arib bo'ldi. Qaydasiz? Qaydasiz? Do'stlaringiz shahid oldi. O'lkalar qon ila to'ldi. Mo'minlaringiz zor oldi. Qaydasiz? Siz ketib ummatiz chorasiz qoldi. O'ksiklar, yetimlar kimsasiz qoldi. Mazlumlar
boshiga homiysiz qoldi olam ham bo'sh bo'lib peshvosiz qoldi olam ham bo'sh bo'lib peshvosiz qoldi qaydasiz qaydasiz ko'z yoshlarimiz seloldi qaydasiz yondi yuragim qovrildi qaydasiz ummatingiz g'arib bo'ldi qaydasiz qaydasiz do'stlaringiz shahid bo'ldi qaydasiz o'g'illar qonga to'ldi qaydasiz mo'minlaringiz zor bo'ldi qaydasiz siz yo'q ul Abu Bakr yonib bitti Umaru Usmoningiz shahid ketdi Bilolingiz azon aytolmayin o'tdi Ali va Fatimaning guli so'ldi Ali va Fatimaning guli so'ldi qaydasiz qaydasiz ko'z yoshlarimiz so'ldi qaydasiz yondi yuragim qovrildi qaydasiz ummatingiz g'arib bo'ldi qaydasiz qaydasiz do'stlaringiz shahid bo'ldi qaydasiz o'lganlar qonga to'ldi qaydasiz mo'minlaringiz zor bo'ldi qaydasiz siz bilan olama rahmat yog'ardi ko'ngillar Nuringizdan ziyo oldi yillardir Dil bulog'i qurib qoldi ko'zlar ham Vido tog'i uzra toldi ko'zlar ham Vido tog'i uzra toldi qaydasiz qaydasiz ko'z yoshlarimiz so'ldi qaydasiz yondi yuragim qovrildi qaydasiz ummatingiz g'arib bo'ldi qaydasiz qaydasiz do'stlaringiz shahid bo'ldi qaydasiz O'lkalar qon ila to'ldi qaydasiz mo'minlaringiz zor bo'ldi qaydasiz muslimlar chorasiz ul arokanda buvaklar och ularmishdir yamanda shom iroq Da alangalar chamanda tomirlar Go'yo uzilmish butanda tomirlar Go'yo uzilmish butanda qaydasiz Qaydasiz Ko'z yoshlarimiz sel oldi qaydasiz Yondi yuragim qovrildi qaydasiz Ummatingiz g'arib bo'ldi qaydasiz Qaydasiz Do'stlaringiz shahid bo'ldi qaydasiz O'lkalar qon ila to'ldi qaydasiz Mo'minlaringiz zor bo'ldi qaydasiz Siz bizga berdingiz Qur'on hadisni nuringiz Ketkazar jahlu zulmatni kechiring
ey Habibim bu ummatni siz sabab haq ko'targaydir kulfatni siz sabab haq ko'targaydir kulfatni qaydasiz qaydasiz ko'z yoshlarimiz sel oldi qaydasiz yondi yuragim qovrildi qaydasiz ummatingiz g'arib bo'ldi qaydasiz qaydasiz do'stlaringiz shahid bo'ldi qaydasiz o'lkalar qonila to'ldi qaydasiz mo'minlaringiz zor bo'ldi qaydasiz qaydasiz do'stlaringiz shahid bo'ldi qaydasiz o'lkalar qonila to'ldi qaydasiz mo'minlaringiz zor bo'ldi qaydasiz muhtaram azizlar men hozir Hasan ibn Sobit roziyallohu anhuning Rasululloh akram alayhissalotu vassalomning na'tlarida aytgan bir baytlarini o'qib bermoqchiman. Shu munosabat bilan ikki og'iz mana shu mavzu haqida to'xtarsam ijozat bersangiz. Sababi ko'pchilik so'rayapti, o'zi nashidxonlik mumkinmi? Nashida aytish mumkinmi? Qanday? Ba'zi odamlar mavludxonlikni yomon ko'rishi ham mana shundan. Xuddi bir baytlarni kuyga solsa, dindan chiqadigandek yoki dindan uzoqlashadigandek tushunadi. Mana shu narsaga izoh berishimiz bugun davr talab desak bo'ladi. Sababi bu borada savollar ko'p bo'lyapti. Rasul akram alayhisolatu vasallam o'zlari ayrim baytlarni hirgoyi qilib aytganlar. Allohumma innal aysha aysal akhira, aysul akhira, faghfir lil ansori wal muhajirani aytganlar ahzobni nimalarni sahobalarni jonlantirish uchun ana shuni kuyga solib ohang qilib aytganlar. Unga javoban sahobalar ham aytgan: "Nahnu alladina bay'u Muhammada ala al-jihadi ma baqina abada." Biz buni tarjima ham qilganmiz. Chin hayot bu oxirat hayotidir. Allohum ansoru muhojirni mag'firat qil ilohum. Sahobalarning gaplari Muhammadga shunday deb bizlar bay'at berganmiz, bizlar jiddu jahd qilganmiz, toki tirik ekanmiz deb ular unga javoban aytishgan. Rasul akram alayhisolatu vassalom وَيْحَكَ يَا أَنْجَشَ رُوَيْدَكَ سَوْقًا بِالْقَوَارِيرِ Bunu nimaga aytganlar desa, siyrat kitoblarida keltiriladi. Anjasha, onalarimiz o'tirgan tuyani yetaklab ketayotib, xirgoy qilib bayt aytgan. Uni xirgoyisiga qarab tuya harakatlanarkan. O'sha harakatdan tuyalarning harakati keskinlashganda Rasululloh akram alayhisolatu vasallam aytganlar: "Voy to'xta, unaqa baytmayta, aytma, xirgoy qil" demaganlar. Sal sekinroq ayt. Yana shishalarni sindirib qo'yma deb onalarimizga ishora qilganlar. Rasul akram alayhisolatu vasallam inna akhallakum la yaqulu rafath deganlar Ibn Ravoh haqida birodaringlar yomon gap aytmaydi deganlar. Va o'shanda nimani nazarda tutganlar deganda u zot Ibn Ravohaning va fina rasululloh yatlu kitobahu idan shaqqa ma'rufun min al-fajr sati'u degan baytlarini nazarda tutganlar. Hasan ibn Sobit roziyallohu anhu Rasul akram alayhisolatu vasallam o'zlari aytganlar: "Ey Hasan idfa rasululloh" yoki yani boshqa hadislarda ajib an rasulilloh rasululloh Allohning rasuli nomidan javob ber mushriklarga mushriklar rasululloh akram alayhisolatu vasallam bilan birga ansorlarni hajm qilib she'r yozishgan edi rasul akram alayhisolatu vasallam ularga javob qil dedilar va masjidda nabaviy masjidda Hasan ibn Sobitga bir o'rindiq qilib berilgan edi shu yerda o'tirib o'zlarining na'tlarini she'rlarini aytardi Hazrati Rasululloh akram alayhisolatu vasallam vafot etganlaridan keyin ham bu ishni qilib yurganlar, lekin Hazrat Umar roziyallohu anhu tabiatan sal keskinroq inson bo'lganlar. Balki nimanidir mulohaza qilib, bir kuni masjidga kirganda masjidni polut mayda tosh bo'lgan. Toshni olib Hasan ibn Sobitga otmoqchi bo'ldilar. "Voy, nima qilyapsan?" deb. Shunda Hasan ibn Sobit roziyallohu anhu "Allohga qasamki, bu masjidda sendan yaxshi zot borga bor vaqtda men shu yerda shu ishlarni qilardim." Kim bunga guvohlik beradi? Abu Hurayra, sen Allohga qasam, Alloh nomi so'rayman, sen ayt dedilar. Abu Hurayra roziyallohu anhu, ha shunday edi dedilar. Demak, mana shunday nashdxonlik ba'zan bu bizni ma'rifiy, ma'naviy jihatimizni boyitadi va bu bilan halol bilan haromdan ijtinob qilishimizga imkoniyat bo'ladi.
va Rasul akram alayhisolatu vasallam hech bir sahobaga aytmagan gapni Hasan haqida aytganlar. Allohumma ayyidhu bi ruhil qudus deganlar. Ayyadaka Allohu bi ruh Alloh o'zing Hasanni Jabroil bilan qo'llagin. Ana Jabroil bilan Alloh qo'llagan Hasan ibn Sobitni so'zlardan eshitishni kim istamaydi? Ana o'sha zotning baytlaridan sizlarga o'qib bermoqchiman. أغروا عليه للنبوة خاتم أغر عليه للنبوة خاتم من الله من الله مشهود يلوح ويشهد وضم الإله اسم النبي إلى اسمه وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد وشق له من اسمه ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد نبي أتانا بعد يأس وفترة من الرسل والأوثان في الأرض تعبد فأمسى سراجا مستنيرا وهاديا فأمسى سراجا مستنيرا وهاديا يلوح كما لاح الصقيل المهند وأنذرنا نارا وبشر جنة وأنذرنا نارا وبشر جنة وعلمنا الإسلام فالله نحمد وأنت إله الخلق ربي وخالقي وأنت إله الخلق ربي وخالقي بذلك ما عمرت في الناس أشهد تعاليت رب الناس عن قول من دعاه سواك إلها أنت أعلى وأمجد لك الخلق والنعمة
والأمر كله فإياك نستهدي فإياك نستهدي وإياك نعود فإياك نستهدي وإياك نعود الله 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 يا ربي يا الله وحسبي يا الله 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 ربي صل إيمان دوما أبدا خير خلق الله خير خلق الله خير خلق الله عطر قبره من حبك له بصلاة الله بصلاة الله بصلاة الله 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 يا ربي يا الله وحسبي يا الله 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 ربي نجني وأمته من عذاب الله من عذاب الله من عذاب الله واجمع جميعا في جنتك برسول الله برسول الله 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 صلى عليك يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله يا رسول الله شو يرد من بر نسان يعني إستاذ توتما يقارد يجيب مزنة إيش كأز أنا خلاص أصحاب كتبت من أشوف نخ نشط حالي لرد برجع بر خوش كيفيات بلن اشتراك استيق يحش بولاده علي كيفيات كيفيات خوش هذا أدم إلهام بلده يتبارك الله جزاكم تشكر يعني إن أزبيك شن عتمز بار وبلن إن شاء الله يكون يسيمز إشقين إلى عاشق لار ينسن يا رسول الله إشب إشقين شراب قنسن يا رسول الله سن سوغن أمتي برور يولين دجان إك جهان قياش سنسن يا رسول الله إك جهان قياش سنسن يا رسول الله يا رسول الله يا حبيب الله يا خليل الله يا نبي الله يا رسول الله يا حبيب الله يا خليل الله يا نبي الله حبيبم ددي سبحان بولدين عالم جا سلطان جانم يولين جا قربان بولسن يا رسول الله عاشق بولدم دلدارجا بلبل بولدم گلزارجا سن سومگن نرده ينسن يا رسول الله سن سومگن نرده ينسن يا رسول الله يا رسول الله يا حبيب الله يا خليل الله يا نبي الله يا رسول الله يا حبيب الله
يا خليل الله يا نبي الله Senga ergashganlarga shafoat kutganlarga mu'min bo'lgan jonlarga jonsan ya Rasululloh oshiq ummatning joni shafoatning makoni olamlarning sultoni sensan ya Rasululloh Olamlarning sultoni sensan ya Rasululloh ya Rasululloh ya Habiballoh ya Khalilalloh ya Nabiyalloh ya Rasululloh ya Habiballoh ya Khalilalloh ya Nabiyalloh صلی و سلم و بارک علیه Barchangizga ma'lumki ustozimiz fazilatli shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari boshlab bergan go'zal an'anaga ko'ra bir necha yildan buyon portalimizda ilmiy ma'rifiy tanlov o'tkazib keladi. Bu yilgi tanlovimiz ham yakuniga yetgach g'oliblar aniqlanib bugungi anjumanimizga taklif qilingan. Hozir mamnuniyat bilan Islom o'z 1438 tanlovining yakunlarini e'lon qilamiz hamda tanlov g'oliblarini davramizga taklif qilib ularga sovrin va mukofotlarni topshiramiz. Marhamat, tanlov g'oliblari bilan tanishing. 3-chi o'rin Shokirjon Sharipov. Islom o'zidagi tanlovimiz bo'yicha. Islom o'zidagi tanlov. 2-chi o'rin Hasanboy Ergashev. Birinchi o'rin Umidjon Xalilov. G'oliblarimizni muborakbod etamiz. Tanlovimizning barcha qatnashchilariga esa samimiy minnatdorchilik bildiramiz. Undan tashqari Sirat.uz saytida ham tanlov o'tkazilgan Siratga oid maqolalar tanlovida 3-chi o'rin Ulug'bek Usmonov. Ikkinchi o'rin Fayziyev Shamsiddin Sadriddin o'g'li. Birinchi o'rin Solihov Dilshodbek. Keyingisi Sirat savollari tanlovi. Unda 3-chi o'rin 3 kishi ekan. Demak, 3-chi o'rin birinchisi Asadulloh Turg'unov. Keyingilari Abdumalikov Nizomiddin Xayrulloh o'g'li. Keyingilari Vahobov Davlatbek Nurmatjon o'g'li. Ikkinchi o'rin G'ofurov Abdulloh. Birinchi o'rin 2 kishi ekan. Birinchilari Abdukarimov Ahrorjon Abduvaqt o'g'li. Ikkinchilari esa Ummu Ibrohim. Vakillari bo'lsa Mohirohon Shuhratbek qizi. G'oliblarimizni muborakbod etamiz. An'anamizga muvofiq har bir anjumanda bo'lgani kabi bugungi anjumanimizda ham ustozlarni, xususan ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini yod etib, Qur'on o'qib xatm qilingan Rasululloh buyuk murabbiy deb nomlangan anjumanimizni ana shu xatmi Qur'onni yakunlab, uning ajru savobini ustozlarimiz, xususan Shayx hazratlariga أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد فروردگارا من شوق لنگن ختم قرآن دم بولگن سواب لردن بگن گئت لگن نعت لردن من پیغمبرمز سیرت لردن قلنگن معروض لردن بولگن سواب لردن اولا پیغمبرمز محمد مصطفی صلی اللہ علیه و سلم نروح فک لرگه اهل ایال اصحاب اکرام لرن روح لرگه دینین یول ده خزمت قلب اتکن مصحب باشق لرمزو تبع تابین لر تابین لر دیارمزدن دینین یول ده خزمت قلب اتکن برشه علماء لر قاری و قرار لرن روح لرگه
Mana shunday ilmiy ma'rifiy markazning asoschisi bo'lgan qadrdonimiz Shayx Muhammad Muhammad Sodiq hazratlarining ruhlariga yetkazib, barchalarini yotgan joylarining jannati namlardan bo'lish vaqtini nasib qilgaysan. Mana bugungi mana shunday ilmiy ma'rifiy markazning asoschilari, mana shu yerda xizmat qilib turgan birodarlarni ham hammalarini tanijonlarini sog' qilgaysan. Turli balo-ofatlardan, yomonlarni nazaridan o'zing saqlagaysan. O'zlari o'ylaganlaridan ham yaxshi maqsadlarga muvaffaq bo'lishini nasib qilgaysan. Mana bugungi ma'ruza qilganlar, mana bunday nashidalarni o'qib bergan birodarlarni ham ilmlarini, fahmlarini ziyoda qilib dining yo'lida xizmatda o'zing madadkor bo'lgaysan. Bularni mana shunday maqomiga yetishiga sabab bo'lgan ota-onalari, ustozlari, o'shanga homiylik qilib sabab bo'lgan birodarlarni o'tganlarini g'ariq rahmat, qolganlarini barchalarini o'zing hibs himoyangda asrab barchalarini xayrli maqsadlarga erishishni nasib qilgaysan. Parvardigor, dunyomizga ham o'zing doimo mana shunday ravnaqini bardavom bo'lishini nasib qilgaysan. Dining yo'lida xizmat qilib turganlarni ham dining yo'lidagi xizmatlarida o'zing madadkor bo'lgaysan. Dunyodagi musulmonlarni orasida fitnani ko'tarib musulmonlarni birdamligini nasib qilgaysan. Musulmonlarga, musulmonlarni muqaddas joylariga yomon nazar qilib turgan, fitna qilib turgan badbaxtlarni boshimizdan ko'tarib, o'zlarini o'zlari bilan ovora bo'ladigan holga solib qo'ygansan. Parvardigor, barchalarimizni iymonda, islomda bardavom bo'lib, doimo mana shunday xursandchilik, yaxshi kunlarda yuz ko'rib yurish baxtini nasib qilgaysan. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.